shu narsani rahbarini o'ziga ma'muriy javobgarlik bo'yicha o'sha qaror chiqarib, o'sha ishtiroflarni qo'llashni boshladi. Ularda qanchadan qancha mablag'lari faoliyatini kengaytirish uchun sarflanishi mumkin bo'lgan mablag'larni soliq tushumlari tashkil etib qolmoqda. Qurilish kompaniyalari bilishi shart bo'lgan narsa, o'sha forma 2 dagi materiallari обязательный порядке shot faktura orqali kirib bo'lishi shart. Iначе bo'lmasam 47% jarimani to'lashga tayyor bo'lib turishdi, to'g'rimi? To'g'ri. Soliq organi bugungi kunda sizni buni hisobdan chiqarib yor deb majburlay olmaydi. 100 ming so'mlik narsa 1 milliard bo'lib ketgandan keyin qancha soliq chiqadi bundan? MSFOga o'tkaziladigan xarajatlarni davlat byudjetidan qoplab turib olsa bo'ladi. Shunday. Assalomu alaykum aziz tinglovchilar. Bugungi podkastimizning mavzusi 2025-yilda tadbirkorlarda mavjud bo'lgan plyuslar va minuslar haqida gaplashamiz. Plyuslar bu qaysi tomondan, soliqlar tomonidan, huquqiy tomondan qanaqa yengilliklar bo'ldi tadbirkorlar uchun shular haqida, minuslar bo'yicha esa qanaqa qiyinchiliklar bo'ldi, soliqlar bo'yicha tadbirkorlarga qanaqa tazyiqlar, shu haqida gaplashib o'tamiz. Demak, bizda reyting tuzganmiz. Reytingimizni yo'nalishlari bo'yicha bitta-bitta savollarda o'tiramiz. Demak, reytingimiz bo'yicha birinchi savolimiz byurokratik to'siqlar haqida gaplashsak. Byurokratik to'siqlar qanaqa bo'ldi O'zbekistonda, qanaqa tadbirkorlarga zarar keltirdi, shular haqida batafsil ko'rib chiqamiz. Assalomu alaykum. ...2025 yil tadbirkorlarda o'zini biznes olamida juda ham bir plus minuslar bo'lib o'tdi o'ziga yarasha. Biz buni amaliyotda konsalting agentligi sifatida juda ko'p keyslarni ko'rdik. Bu keyslardan eng bizda muammo darajada ko'tarilgan asosiylardan biri sanab o'taman. Birinchisi, demak, tadbirkor faoliyatini to'xtatishi va firmani yopishi bilan bog'liq muammolar. Ya'ni u korxonani tugatmoqchi bo'lib, Davlat xizmatlari markaziga arizani beradi. Ariza 6 oy ichida yakunlanishi kerak, lekin 6 oyning ichida yakunlanmadi. Bir necha bor buni qayta ariza berishi yoki tadbirkorning bu korxonani yopishi uchun qayta arizani yangilashi va odatda o'rtada soliq majburiyatiga ega bo'lib qolishi oqibatida qo'shimcha soliq jarimalari ham chiqib kelishni boshladi. Shunaqa tadbirkorlar bor, 2 yil, 3 yildan beri tadbirkorlikni yopa olmayotganlar bor. Shu sababli ko'chada yopa olmayotgan korxonalarga shunaqa maslahatchilar ko'payib qoldi. Ular nima deyishyapti? 3 yil firmani ushlab tur, o'zi yopilib ketadi degan narsani o'rgatib qo'yishdi. Lekin korxonani yopishda o'zi aslida etap-etap tartibi bor. O'sha tartib bo'yicha soliq organiga bog'liqlik joyida juda ham uzilishlar bo'ldi. Soliq organi bir necha marta shu 6 oylik periodni o'tkazib yubordi. Yo u narsani o'z vaqtida tugatish uchun yo soliqqa qayta yozish kerak yoki kimgadir chiqish kerak va oxiri bu narsani ular chiqadi va yopib beradi va o'zini etapida yakunlanadi. Lekin qarang, shunaqa muammo bo'ldiki, 6 oylik muddat yakunlangandan keyin u soliq tiklanib qoladi va soliq majburiyatiga ega bo'lib qoladi. Soliq majburiyatiga ega bo'lgan vaqtda bu degani soliq hisobotini topshirish majburiyatiga ega bo'lib qoladi. Bu narsani tadbirkor sezmay qoladi, bilmay qoladi, chunki o'zi yopyapti u. O'zi hamma instrumentni yopgan. Buxgalter bo'lsa buxgalterni ishdan olgan, boshqa qilgan. Shunaqa holatda hisobot topshirmaganlik holatida bir oyda o'sha ish haqi bilan bog'liq soliqlarni yoki NDS bo'lsa NDS bilan bog'liq soliqni hisobotini topshirmaganligi uchun alohida shu eng kam ish haqini 10 baravarda 4.120.000 so'm soliq majburiyati chiqib qoldi. Shu narsani rahbarini o'ziga ma'muriy javobgarlik bo'yicha o'sha qaror chiqarib, o'sha ishtiroflarni qo'llashni boshladi. Bu tadbirkorga ortiqcha yugur, buni men yopyapman-ku, qanaqa qilaman, bu narsani to'lab qo'yisham o'zi alohida katta summa. Umuman yopilayotgan korxona uchun bu bitta to'siq edi. U narsani kamaytirish uchun yoki bartaraf qilish uchun sud tartibida soliqni sudga beradi va u yerda yo 0 ga tushirib beradi, asosda holatni o'rganib yoki jarimani kamaytirib berishdi xolos. Bu juda ko'p tadbirkorlarda yugurga va umumiy stressiga sabab bo'ldi. Yana e'tibor berayotgan bo'lsangiz, mana aksariyat hollarda shuni guvohi bo'lamizki, bugungi kunda asosiy byurokratik to'siq nimada yuzaga kelyapti? Bular asosan hozirgi kunda mana prezidentimiz tomonidan
hukumatimiz tomonidan qolaversa misol uchun kodeks va turli xil normativ hujjatlarga asosan soliq to'lovchilarga bir qancha turdagi 2025-yilda ham imtiyozlar berib o'tilgan. Ushbu imtiyozlardan foydalanish masalasida qaysidir ma'noda qiyinchilik mavjud soliq to'lovchilarda. Misol uchun qanday qiyinchilik mavjud? Hozir juda ko'plab imtiyozlar berilgan, lekin ushbu imtiyozlardan foydalanishda qaysidir ma'noda birinchi muammolardan biri bu kamchilikli imtiyozlarni bor yoki yo'qligini hali beri soliq to'lovchilar to'liq anglamagan. Buni ya'ni o'ziga faoliyatiga tegishli bo'lgan yoki qaysidir soha yo'nalishi bo'yicha berilayotgan imtiyozni mavjudligini hali beri soliq to'lovchi keng ko'lamda tushunib yetmadi. Bu birinchi byurokratik qaysidir ma'noda to'siq, chunki bu narsani ko'proq ommaviy axborot vositalarida yoritilishi kerak. Birinchisi va ikkinchisi bu bo'yicha soliq organlari xodimlari targ'ibot tashviqot ishlarini olib borib, bu narsani soliq to'lovchilarga keng ko'lamli yetkazish masalalarini amalga oshirish kerak. Misol uchun soliq qonunchiligimizda ham belgilab qo'yilgan, soliqchi soliq to'lovchining ishonchli hamkori tizim asosida ish olib boradi. Demak, ishonchli hamkor bo'lgandan keyin bevosita uni faoliyatiga taalluqli bo'lgan soliq imtiyozlarini bu soliq to'lovchiga yetkazib borishi kerak. Lekin hozirgi kunda amaliyotda nima bo'lyapti? Amaliyotda aytaylik, misol uchun nafaqat bu imtiyozdan foydalanish. Agar imtiyozi borligini aniqlagan xo'jalik yurituvchi subyekt soliq organidan ushbu imtiyozdan foydalanish uchun bir qancha qiyinchiliklarga duch kelyapti. Birinchi qiyinchiliklardan biri bu may3 soliq.uz saytidan xizmatlar bo'limidan imtiyoz olishga ariza topshiryapti. Imtiyoz olishga ariza topshirgandan keyin ushbu imtiyoz bevosita soliq qo'mitasi tomonidan ko'rib chiqiladi. Qo'mita ham qaysi 15 kun muddat ichida ko'rib chiqadi. 15-kunda ko'rib chiqyapti yoki bo'lmasam o'sha qaysidir periodda ko'rib chiqyapti-da, ushbu imtiyozni qaysidir bir misol uchun davrini noto'g'ri qo'yganligi uchun yoki tegishli qaysidir hujjat qolib ketganligi uchun ushbu imtiyozni rad etib qo'yyapti. 15 kun davomida soliq organi ushbu imtiyozni ko'rib chiqib, oxirgi kuni rad etish holatlari mavjud. Lekin holbuki bunga bog'lanib, tegishli misol uchun qaysidir hujjatlari kamchilik bo'ladigan bo'lsa, ushbu hujjatlarni so'rash yoki bo'lmasam qanaqadir misol uchun materiallar yoki bo'lmasam qanaqadir ma'lumotlar kerak bo'lsa, ushbu ma'lumotlarni to'ldirish orqali ushbu imtiyozni qo'llash masalasi meni bilishimcha shunchaki qolib ketmoqda. Xuddi shu narsangizga qo'shimcha qilaman. Mana IT Park rezidentligi olayotgan paytingizda etaplari bor-da, mana bir nechta 10 tacha etapi bor. Birinchi etapi hujjatlar to'g'riligi, ariza topshirish, biznes plan topshirish degan etaplari bor. Demak, soliq qo'mitasiga ham xuddi shunaqa taklif bersak bo'lar ekan. Bular imtiyozga hujjat topshiryaptimi? Demak, byurokratik to'siqlarni yengillashtirish uchun yoki tadbirkorni vaqtini ekonom qilish uchun etapma-etap bo'lib bersin. Demak, birinchi hujjatini to'g'riligi, muddatini aniqligi va hokazo avtomatik qiladigan narsalarni, misol eng kamida 2 kun yoki 3 kunda ko'rib bersin. Tadbirkor uchun o'sha hujjatini tezda qilib bersin-da, keyin imtiyozni berishga sovetga yoki o'sha nimaga bo'lim boshlig'i uni qaror qiladimi yoki qanaqadir o'zini sovet, ya'ni qanaqadir bir yig'ilish qilib ular qaror qabul qiladimi, shunga o'tkazib qo'ysin. IT Park prezidenti olayotganda xuddi shunaqa o'zini soveti bor. O'sha sovetida hal qilishadi. To'g'ri aytyapsiz Ahmadjon, buni realniy qarash kerak hozirgi kunda. Mana hozir bizda agar eshitib turgan soliq to'lovchilar bo'lsa, agar fikrimga qo'shilsa ham kerak. Misol uchun qaysidir sohada imtiyozingiz borligini bilib ariza beradigan bo'lsangiz, soliq organiga yo 3 marta, 4 marta telefon qilasiz yoki bo'lmasam bevosita soliq organiga, soliq qo'mitasiga borib ushbu imtiyozingizni isbotlaysiz, keyin bu narsani qabul qiladi. Lekin holbuki bu imtiyozdan xabari yo'q bo'lgan qanchadan qancha soliq to'lovchilarimiz yotibdi. Bularda qanchadan qancha mablag'lari nima deydi, o'sha soliqdan tejalib, kerak bo'lsa iqtisod nima deydi, faoliyatini kengaytirish uchun sarflanishi mumkin bo'lgan mablag'larni o'sha bevosita o'sha soliq tushumlari tashkil etib qolmoqda. Shuning uchun demoqchi bo'lganim, bu holatda hozirgi kunda qaysidir 15 kunlik muddat ichida ko'rib chiqish amaliyotini qisqartirish kerakmi? Bu holatlar ham misol uchun 2025-yilda soliq to'lovchilarimizda juda ham katta qiyinchiliklarga olib keldi. Ya'ni soliq imtiyozlaridan misol uchun to'liq foydalana olmaslik yoki bo'lmasam foydalansada qayta va qayta ovoragarchiliklar sababidan foydalanish masalasi o'sha soliq to'lovchilarda bir qancha qiyinchiliklarni olib ketdi. Lekin bu qanchalik to'g'ri?
soliq organi soliq to'lovchi bilan bevosita hamkorlikda ishlasa, uni misol uchun ishonchli hamkori sifatida ish olib borsa, bevosita soliq organining xodimi o'zi tashabbus ko'rsatib ham ushbu imtiyozni qo'llab bersa bo'ladi. Lekin haqiqatda bunaqa emas, chunki o'sha ariza berasiz, arizangizga asosan 3 marta, 4 marta soliq organi xodimiga telefon qilasiz, soliq organi xodimi ko'rib chiqadi yo vaqti bo'lmaydi va oxirgi 15-kuni misol uchun o'sha arizani oxirgi ko'rish muddatida ushbu arizani atkaz bo'lganini ko'rasiz. Yana ovoragarchilik, yana o'sha ariza 15 kun beriladi, yana o'sha yana bir oyga xuddi shu cho'ziladi. tartibda o'sha nima deydi, hozirgi kunda o'sha soliq to'lovchilarimizda keng ko'lamli qiyinchiliklarni tug'diryapti bu imtiyozdan foydalanish ham. Birinchi o'rinda imtiyozdan to'liq bilmasligi bo'lsa soliq to'lovchilar, ikkinchi o'rinda imtiyozdan foydalanish uchun bir qancha qiyinchiliklarga duch kelmoqda. Shuning uchun bu narsani qaysidir ma'noda soddalashtirish tizimini joriy qilishimiz kerak bo'ladi. Xuddi shu temani davomi sifatida ayta olamanki, shu ayni oxirgi yillarda shunaqa asosiy muammodan bittasi nima bo'ldi? Soliq hisobotini agar soliq to'lovchini o'zi ixtiyoriy xatosini bartaraf qilib, perrashod deydi, qayta hisobot taqdim qilganingizda, ba'zi bir hollarda u hisobotingiz oldingi topshirgan hisobotingizga nisbatan kamayishga ketib qoladi. Shu kamayishga ketib qolgan holatda qizil yozuv bilan chiqib qoladi. DSIda aniqlashtirish zarur yoki kameral tekshiruvdan keyin bu qabul qilinadi degan narsa borda. Misol uchun biznes egasiga bu tekshiruv degan so'z psixologik ta'sir qiladigan narsada. Bu qanday bitta hisobotni o'zi to'g'rilab xatosini topshirgandan keyin shunchaki uni qabul qilishini kutish uchun tekshiruvdan o'tkazishi yoki xuddi shunaqa shaklda hisobotni qabul qilinmasdan turishi bu bitta juda katta to'siq bo'ldi. Masalan, hisobot topshirib qo'yadi, to'g'rilangan hisobotni, lekin u qabul qilmasdan yotadi. Yo u отказ bo'lib sababi aytilmaydi, nima uchun отказ qilinganiga, bekor qilingani yoki qabul qilib qo'yilmaydi. Yoki muddat yo'q. Yoki muddati yo'q. Mana misol uchun oxirgi paytda shunaqa kes bo'ldi. Qabul qilinmagandi, soliq boshqarmasiga borsak, aynan qabul qiladigan xodim otpuskada ekan. Undan keyin kimgadir biriktiradi, boshqa bo'ladi. Ya'ni nima demoqchiman? Soliq organini mas'ul mutaxassislari o'zi qaysidir muddat bo'yicha qabul qilishi yoki ular bilan bog'liq narsalar yuzasidan bizda to'sqinlik bo'ldi. Qarang, e'tibor beringda, mana soliq kodeksini 21-moddasida soliq to'lovchilarning huquqlari ko'rsatib o'tilgan. Ushbu huquqlardan biri, agar soliq to'lovchi faoliyatida xato va kamchiliklarga yo'l qo'yadigan bo'lsa, uni mustaqil ravishda bartaraf qilish huquqiga ega. Xuddi shunaqa soliq kodeksining 83-moddasida qayta hisobotlarda o'sha soliq to'lovchi o'zi qayta hisobotlarni tuzatish kiritgan holda soliq organiga taqdim etish huquqi belgilab qo'yilgan. Lekin holbuki amaliyotda hozir Nurdin aytmoqchi, yana bir asosiy o'sha to'siqlardan biri hozirgi kunda faoliyatini to'g'rilab, o'zi aytaylik, misol uchun hamma ham ideal buxgalter ishlatmaydi-yu. Misol uchun qaysidir ma'noda kamchilikka yo'l qo'ygan, kimdir misol uchun buxgalterining xatosi bo'lgan, kimdir misol uchun qanaqadir sabab tufayli soliqqa noto'g'ri otchot berib yuborgan. Shu holatlarda o'zlari aniqlab, ushbu yuqorida aytib o'tganimizdek, soliq kodeksida belgilangan talablar asosida qayta aniqlashtirilgan hisobot berilsa, bu hisobot yo soliq organining vaqti bo'lmayapti, ko'rib chiqilmayapti, yoki bo'lmasa ushbu hisobot oxirgi kuni yo отказ qilib yuboriladi yoki sababi aniq ko'rsatilmagan holda rad qilish holatlari ko'zda tutilmoqda. Yana bitta kamchiliklardan biri mana shu kameral degan holatimizga, misol uchun mana avtokameral tizimimiz bor. Zo'r avtokameral tizimi haqiqatan hozirgi kunda juda ko'p aytganman, juda ko'p buxgalterlarimizga juda katta misol uchun o'zini kamchiliklarini mustaqil ravishda bartaraf qilish imkoniyatini berdi. Lekin avtokameralda biz 100% to'g'ri ishlaydi deb ayta olmaymiz. Bitta misol keltiraman, yaqinda bir kes bo'lyapti. Import qilyapti bitta korxonamiz va import qilgan tovarlarni realizatsiya qilyapti-da va bojxona qiymatidan kam bo'lmagan narxda sotish kerak, lekin bojxona qiymatidan arzonroq narxda sotib qo'yyapti. O'sha soliq kodeksining 248-moddasida belgilangan bu holat. Realizatsiya qilinadigan tovarni, misol uchun bojxona qiymatidan kam sotib qo'yyapti va buni xatosini bevosita soliq to'lovchi o'zi aniqlayapti-da va uni qayta aniqlashtirish hisobotini berish orqali to'g'rilamoqchi. Ya'ni buning uchun tuzatuvchi kirityapti. Ya'ni Didox sayti orqali o'sha bir tomonlama shu faktura to'ldiryapti, o'sha bojxona qiymatidan past deb jo'natyapti-da, otchotlarni taqdim qilyapti. Avtokameral chiqaryapti kamchiligida. Qanday?
Misol uchun qonunchilikka asosan e'tibor beradigan bo'lsak, bir tomonlama shot faktura to'ldirganda o'z-o'zidan bu qo'shilgan qiymat solig'ini 6-ilovasida bu realizatsiya sifatida ko'rinadi. Lekin bu qiymatdan foyda solig'i ushlanmaydi. U degani avtokameral aniqlab beryapti 10-satr va foyda solig'ini 10-satrning ikkalasini solishtiryapti-da, o'rtadagi farqni foyda solig'ini to'lamagan, foyda solig'ini hisoblamagan qilib ko'rsatib beryapti. Lekin holbuki bu qonunchiligimizda bir tomonlama misol uchun bojxona qiymatidan kam narxda tovarlarni realizatsiya qilganligi uchun ushbu qiymatdan foyda solig'i hisob-kitob qilinmaydi. Mana shunaqa kamchiliklar tufayli nima deydi? Soliq to'lovchilarimiz qaysidir ma'noda sarson bo'lyapti. Soliq to'lovchi nima qilyapti unga? Bitta xat yozyapti. Xatga asosan o'sha shot fakturani ilova qilyapti, boshqa qilyapti. Buni soliq organiga jo'natyapti inobatga olish uchun. Chunki bilasiz, avtokameralda bartaraf bo'linmagan summa keyin oxiri soliq tekshiruvi bilan tugaydi. Demak, bu soliq to'lovchi bu yerda aybi yo'q. Bu holatda u aniqlashtirilgan holda hujjatlarni ilova qilib jo'natyapti. Bu holatda soliq organi nima qilish kerak? Soliq organi ko'rib chiqib turib, buni tegishli xulosa asosida inobatga olgan holda buni bartaraf qilib avtokameralni nollash kerak. Lekin bu o'z holiga tashlab qo'yilyapti. Natijada yana sarson bo'layotgan soliq to'lovchi, yana qiynalayotgan soliq to'lovchi, yana tekshirish chiqayotgan soliq to'lovchi, o'rtada nima deydi? Bevosita o'sha soliq to'lovchini nima deydi? Qiyinchiliklari yuzaga kelmoqda-da bu holatlarda. Tushunarli. Demak, soliqdagi mavjud ma'murchilikdagi muammolar bor-da, hozir butun bir haligi soliq jamoasi uni o'zi otsifrovka, ya'ni raqamlashtirish bilan shug'ullanyapti. Agar sizda bo'lsa, avtokameral deganingiz уже ikkinchi muammoga o'tib ketdik. Ya'ni 2025-yilda eng ko'p tadbirkorga minus bo'lgan yo'nalishlardan bittasi kameral va avtokameral tekshiruv. Esingizda bo'lsa, demak, kurs farqlaridagi daromadlar ham aka NDS ga tortilyapti. Keyin uni nima qilishdi? O'sha zaprosni hammasini qayta ishlashdida, bu noto'g'ri narsa-ku, kodeksga zid deb turib, bular o'zini искусственный интеллектni настройка qilib qo'ydi. Xuddi shunaqa nima qilish kerak? Ya'ni Davlat soliq qo'mitasi o'sha o'zini yo'nalishlar bo'yicha avtokameral bo'yicha keladigan xatlarni filtrlashni boshlash kerak. Уже raqamlashdimi? Filtrlash boshlaydi. Xo'p, mana buni joriy qildik. Bu bo'yicha qancha xat keldi? Nechtasi haqiqatan ham to'g'ri, nechtasi haqiqatan ham noto'g'ri? Agar biz tizimdagi kamchilik bo'ladigan bo'lsa, buni davay to'g'rila deb haligi alohida o'zini R&D departamenti bo'lish, ya'ni o'sha research and development haligi soliqni ma'murchiligini izlanib, kamchiliklarni topib va uni soliq to'lovchilar uchun oddiy va tushunarli holatga olib kelishimiz kerak bo'ladi. To'g'ri aytyapsiz, Ahmadjon, bu narsa bor. Soliq organida mana misol uchun shu narsalarni inobatga olgan. Agar misol uchun aksariyat hollarda haqiqatan hujjatlar asosida kamchiliklar isbotlanadigan bo'lsa, o'sha soliq organi xodimining xulosasi asosida buni avtokameralda aniqlangan kamchilik bartaraf qilinishi mumkin. Lekin ushbu jarayondan foydalanish soliq to'lovchiga oson bo'lmayapti-da. Demoqchi bo'lganim, misol uchun qayta va qayta telefon, qayta va qayta soliq organiga borish, u borsangiz aytadi. Yana bitta narsada, bu imkoniyat faqat soliq boshqarmasiga yoki soliq qo'mitasida bo'lishi mumkin-da. Soliq inspeksiyasida yo'q. Aytaylik, misol uchun, xo'p, mayli u 1 milliard so'mgacha tovar aylanmasini amalga oshirmagan xo'jalik yurituvchi subyekt bo'lsin. Aylanmadan olinadigan soliq to'lovchini faoliyatida aytaylik, avtokameralda kamchilik chiqyapti. U kameralda unga xizmat ko'rsatadigan soliq organi kim? Hududiy davlat soliq inspeksiyasi. Hududiy davlat soliq inspeksiyasida bu vakolat bo'lish kerak. Hududiy davlat soliq inspeksiyasiga borib aytayaptiki, manaqa kamchilik bor. Buni men haqiqatda misol uchun asosi bor. Bu asosni inobatga olib siz bartaraf qilib bersangiz bo'ladi desa, yo'q aka, menda bunaqa do'stlik yo'q deydi. Qayerda bor? Bu faqat soliq boshqarmasida bor. Soliq boshqarmasiga keyin yana murojaat qilasiz, lekin aslida sizga xizmat ko'rsatadigan soliq boshqarmasi emas, men endi to'lovchisi emasman, men aylanmadan olinadigan soliq to'lovchisiman. Menga hududiy davlat soliq inspeksiyasi xizmat ko'rsatish kerak. Lekin bu holatlarda soliq boshqarmasiga yo'naltiradi va soliq boshqarmasi orqali siz ishingizni hal qilishingiz kerak bo'ladi. Demoqchi bo'lganim, imkoniyatni kengaytirish kerak. Ya'ni o'sha hududiy davlat soliq inspeksiyasi, boshqarmasi, soliq qo'mitasi o'rnida hal bo'ladigan masalalar bor. Bularni yana ham misol uchun vakolatini kengaytirish kerak bo'ladi. Ya'ni o'sha kamchiliklarni bartaraf qilish uchun keng ko'lamda misol uchun nima deydi, dostuplarni ochish kerak bo'ladi. O'shandagina soliq to'lovchiga plus bo'ladi. O'shandagina soliq to'lovchiga nima deydi, muammosi ijobiy hal bo'lgan bo'ladi. Akramjon aka, sizni fikringizni to'ldirib ketaman. 2025-yil, undan oldingi yillarda ham bizda tadbirkorlar uchun bitta eng katta to'siqdan bittasi bu o'sha 1 milliardlik chegara bo'ldi.
Shunday. Chunki xufiyona iqtisodiyotdan rasmiy iqtisodiyotga daromadlar уже ko'chishni boshlaganda, ancha yil oldin boshlangan, hozir juda ko'p уже daromadlar qo'pol qilib tushuntirganda legallashdida, qonuniylashdi. Buni hisobiga bu 1 milliardlik chegara ham aslida oshish kerak edi. Hozir hisoblaydigan bo'lsangiz, 12 oy ichida, demak 80 milliondan ozgina ko'proq summada bir oyda daromad ko'rish kerak. Aylanma soliq to'lovchi sifatida ochilib, faoliyatini olib borgan korxona tezda 1 milliardlik chegaraga yetib qolyapti. Keyin nima qiladi? Uni oldida nima bor? Yo ikkinchi bitta aylanmani ochadi yoki NDSga o'tib ketadi. NDSga majbur o'tadi. Biznes modelini oldindan noto'g'ri tuzganlar katta soliq yuklariga duch keladi keyin. Qo'shilgan qiymat solig'i yuzaga keladi. Bu yerda shu chegarani meni o'ylashimcha o'sha vaqti keldi. Bu summani qayta ko'rib chiqish kerak bu miqdorda. Sababi bu yoqda real daromadlar oshgani bilan bu yoqdagi limit oshmagani ertaga muammo keltirib chiqaryapti. Masalan, yaqinda bizda qanday limit bo'ldi? Qanday case bo'ldi? 1 milliarddan oshgan korxona NDSga o'tib qolganini bilmay qolgan o'zi ham. Katta soliqchida 500 milliondan oshiqroq soliq chiqyapti. O'zi u narsani vaqti orqaga qaytarishning imkoniyati yo'q. Buni bartaraf qilish uchun o'sha oldin aytganimizdek vaqt mashinasi kerak, orqaga qaytish kerak. Nuriddin, mana shu fikringizni Ahmadjon, men to'ldirib ketaman. Buni hurmatli tadbirkorlar, soliq to'lovchilar, sizlar ham e'tiborli bo'lasizlar bir narsaga. Yangi tashkil qilingan korxona bo'ladi. Yangi tashkil qilingan korxona dastlab tashkil qilingan paytda aylanmadan olinadigan soliq to'lovchisi sifatida, misol uchun soliq solish tartibini tanlaydi. Aytaylik, misol uchun 31-sentyabrda tashkil qilingan korxona misol uchun 31-dekabrga qadar tovar aylanmasini amalga oshiradigan bo'lsa, u o'sha belgilangan normativ 1 milliardlik qiymatga to'g'ri keladi, mosmi? Bu narsani juda ko'pchilik tushunmaydi. Hozir men keyinroq tushuntirib berishga harakat qilaman. Hurmatli tadbirkorlar, soliq kodeksining 461 va 462 moddalari mavjud. Ushbu moddalarda agarda yil davomida tadbirkorlik subyektlari yangi tashkil qilinadigan bo'lsa, tashkil qilingan sanadan 31-sanaga qadar o'sha siz faoliyat ko'rsatayotgan davrda olasiz va siz NDSga o'tib ketmasligingiz uchun, ya'ni 1 milliarddan ortiq oborot qiladigan bo'lsa, qo'shilgan qiymat solig'iga majburiy tartibda o'tib ketmasligi uchun o'sha 1 milliardlik summani 365 kunga bo'ladigan bo'lsa, o'rtacha 1 kunlik, misol uchun amalga oshirish kerak bo'lgan aylanma 2.7 million so'm tashkil qiladi. Demak, aytaylik, misol uchun 1-sentyabr kuni tashkil qilingan firma 31-dekabrgacha 122 kunda tashkil qiladigan bo'lsa, 122 kunga 2.7 millionni ko'paytiradigan bo'lsa, demak o'sha qiymat uni normasi. O'sha qiymatdan oshdimi, demak bu NDSga o'tib ketadi. Hozirgi kunda nima bo'lyapti? Mana yaqinda hozir Nuriddin aytayotgan kes, korxonalar misol uchun 400 million oborot qilib qo'yapti. Demak, hisob kitob qilganda NDSga o'tib qolyapti. Lekin unga to'lov xabarnomasi yoki qo'shilgan qiymat solig'iga o'tganligi to'g'risidagi xabarnoma 1 yildan keyin kelyapti. Holbuki u 1 yil davomida aylanmadan olinadigan soliqni ishlab bo'lgan. Xo'p, bunga yechim sifatida nima qilish mumkin? Bormi bironta yechimi? Buni yechim sifatida hozir aytib o'tgandek limit miqdorini oshirish kerak. Bu nima deydi, qanaqadir kichkina chegarani ushlab qolish kerak emas. O'zi hozir yangilik kiritilyapti. Aylanmadan qo'shilgan qiymat solig'i va foyda soliq to'lovchisiga o'tgan holatda 1 yil davomida foyda solig'idan, qo'shilgan qiymat solig'idan qanaqadir unga yengillik berish kerak. Hozir yangi takliflarda ko'rib chiqqanimizda shunaqa 2026-yil 1-yanvardan boshlab aylanmadan belgilangan tartibga o'tgan holatda foyda solig'ini 1 yilga nisbatan ozod qilinishi haqida takliflar ko'rdik. Undan ham qo'shimchasiga bor, zo'r narsa shu 1 milliarddan oshgan, umum belgilangan soliq to'lovchiga o'tgan tadbirkorlar uchun buxgalteriya xarajatini davlat tomonidan qoplanar ekan 6 oy mobaynida. Zo'rda bu narsa. Ya'ni u qo'rqmasdan ertaga buxgalterga shuncha pul to'lashim kerak degan narsa yo'q. Mana davlat imkoniyat qilib beryapti. Siz deyapti, hurmatli tadbirkor 1 milliarddan oshdingizmi, sizga уже buxgalter kerak deyapti. Buxgalteringizni xarajatini men o'zim qoplab beraman deyapti. Siz biznesingizni qiling, 6 oy ichida primerni buxgalter bilan ishlashni o'rganib oling. U bo'yicha xarajatni men qoplab beraman, lekin sekin-sekin siz уже 6 oydan keyin o'zingiz yurg'izib ketasiz degan masalani davlat qo'yapti. Bu to'g'ri siyosat. Bu to'g'ri ketyapti. Ya'ni
ya'ni o'rgatib ketyapti. Sirazi bo'yniga buxgalterga beradigan xarajatni bo'yniga ilib qo'ygani yo'q. Ha, men buxgalter ishlatishim kerak degan madaniyatni olib kelyapti. Bu o'z-o'zidan bo'layotgan narsa emas. Demak, o'sha bizni hukumatimiz tomonidan yoki o'sha tepada yuqorida o'tirgan odamlar bu muammoni ko'rishgan, bu buxgalteriyaga bo'lgan talabni, agar buxgaltersiz bu narsalarni eplay olmasligini ular ham bilishgan va buxgalterda to'lanadigan summani qoplashib berish bo'yicha уже mana normalar kiritilishni boshladi. Ruxsat bersangiz yana bitta narsani aytib o'tib qo'yishim kerak. Bu kerakli narsa. Mana kameral soliq tekshiruv yakuni bilan talabnoma masalasi. Hozir bugungi kunda asossiz soliq tekshiruvlari tashkil bo'lishiga olib kelyapti bu holat. Yuqorida aytib o'tdim. Aytaylik, mana korxonaning faoliyatida kameral soliq tekshiruvi o'tkazilyapti va kameral soliq tekshiruv yakuni bilan korxonaning faoliyatida kamchilik aniqlanyapti, unga talabnoma yuborilyapti. Talabnomada ushbu kamchilikni bartaraf qilish uchun 5 ish kuni, ya'ni 5 kunlik muddat ko'rsatilgan. Holbuki bu 5 kunda aytaylik misol uchun milliardlab jarimalar, milliardlab soliq kamchiliklari chiqyapti. Buni taqdim etishga yoki o'sha tegishli asosini yoki bo'lmasa qayta ko'rib chiqib, ushbu kamchilikni bartaraf qilishga soliq to'lovchi ulgurmaydi. 5 kun muddat ichida. Buni muddatini ozroq cho'zish kerak. Bu nimaga olib kelyapti? O'sha 5 kun muddat ichida men ko'rib chiqyapman, sizga tegishli hujjatlarimni taqdim etaman deb turib soliq to'lovchi aytaylik soliq organiga xat bilan murojaat qilyapti, lekin soliq organi buni inobatga olmayapti. U avtomatik ravishda 5 kun muddat ichida bu tegishli hujjatni, ya'ni asosli hujjatni taqdim etmaganligi uchun uni soliq auditiga o'tkazyapti. Yo'q, nimaga hisobga olmayapti u taqdim qilgan bo'lsa? Endi manaqa narsa bor, Ahmadjon. Misol uchun, aksariyat hollarda aniqlangan kamchiliklarni to'g'rilash uchun korxonani buxgalteriyasini восстановление qilish kerak bo'lib qolyapti. Восстановление qilish bu siz aytgandek Qayta tiklash. Qayta tiklash. Bu qayta tiklash masalasi bu 5 kun yo 6 kunda hal bo'ladigan masala emas. Lekin bu holat o'zi kameral soliq to'lovchini faoliyatingda senda kameral soliq tekshiruv boshlandi deb turib, buyruq borib turib, uni ogohlantirmagan holda, uni hududiga tashrif buyurmagan holda soliq organidagi mavjud ichki va tashqi manba ma'lumotlar asosida o'tkaziladi-da, unga nima qiladi? Talabnoma jo'natadi. Talabnoma muddati 5 kun. U 5 kunda bu kamchilikni, aytaylik xulosasi kelgan bo'lsa, kameral soliq tekshiruvini 5 kunda bu kamchilikni bartaraf qilgan soliq to'lovchi ulgurmaydi. Yuqorida aytib o'tganimdek, uni buxgalteri misol uchun nima deydi? Tegishli ko'nikmaga ega bo'lmasa yoki bo'lmasam tegishli malakaga ega bo'lmasa, demak uni faoliyatini to'liq восстановление qilish kerak bo'lib qoladi. Восстановление qilib turib, haqiqatan aybini tan olib, uni to'g'rilash uchun aytaylik 10 kun, 15 kun vaqt ketib qolyapti. Lekin talabnomada 5 kun muddat ko'rsatilgan. Endi 5 kun muddat ichida bu tegishli asosli hujjatni taqdim etmagan uchun soliq organi haq, uni auditga berib qo'yapti. Endi qarang, auditga beryapti soliq organi. Lekin bu yerda o'z navbatida soliq to'lovchi ushbu kamchiligini bartaraf qilyapti-da, aytaylik 15 kundan keyin kamchiligini bo'yniga olib, perarashyot berib, qayta tuzatish nimasini berib, hisobotini berib, kamchiligini bartaraf qilib, solig'ini to'lab qo'yapti. O'sha kameralda aniqlangan kamchilik 100% bartaraf bo'lyapti. Lekin soliq inspektorining bildirishnomasi asosida uni faoliyatida o'sha kameralda aniqlangan holat bo'yicha soliq auditini o'tkazishga уже zaявga kirib ketgan. U avtomat o'tib ketadimi yoki kameralda o'sha o'tirgan xodim jo'nataveradimi? Yo'q, endi bu yerda avtomatik ravishda o'tib ketadi. Misol uchun qaysi ma'noda? Bu yerda kameral soliq xodimi o'zi bu holatni bildirishnoma asosida yoki bo'lmasam o'sha tegishli ko'rsatma asosida o'tkazdiradi buni. Audit o'tkazishga. Chunki kameral xodimi shunday baholaydiki, demak men aniqlagan kamchilikni bu bartaraf qilmadi yoki bartaraf qildi-yu, menga taqdim qilgan hujjatlar asosli emas deb baholaydi. Tushunyapsizmi? Va uni auditga berib yuboradi bildirishnoma asosida. Lekin o'ylab ko'ring, endi bu holatni soliq to'lovchi to uni talabnomasida ko'rsatilgan holatni ko'rib chiqib, uni bartaraf qilib, asosli qilib, tegishli hujjatlarni taklab, unga misol uchun o'sha aytib o'tganimdek buxgalterning aybi bo'lsa, восстановление qildirib buxgalteriyasini, hamma kamchiligini bartaraf qilib bergunga qadar 5 kunlik vaqt yetmayapti. Aytaylik 10 kun muddatda shu ishni qilyapti-da, aniqlangan kamchiligini misol uchun bartaraf qilyapti. Lekin uni faoliyatda tekshirish o'tkazishga bildirishnoma kirib ketdi bo'lgan. Eng yomoni o'sha kamchilikni bartaraf qilgan taqdirda ham uni faoliyatida o'sha holat bo'yicha tekshirish bo'lyapti. Mana bu holat endi bugungi kunda haqiqatda tadbirkorni bitta holat bo'yicha 2 marta soliq tekshiruvi o'tkazishga olib kelyapti. To'g'ri. Zo'r temani ochdingiz, Akram aka. Soliq organi mas'ul xodimlari, mutaxassislari juda ham zo'r tahlillar qilishyapti. Juda ham zo'r kameralni kamchiliklari chiqishi mumkin bo'lgan manbalarni zo'r tahlil qilishyapti. Endi faqat bitta narsa bor. Xo'p, o'sha tahlil natijasida kameral tekshiruv bo'lyapti. Kameral tekshiruvda
vaqtida misol uchun kamchiliklarni bartaraf qilish ham mumkinda. Ya'ni kameral tekshiruv o'tkazayotgan xodim soliq to'lovchini, o'sha biznes egasini yoki uni buxgalterini qanaqadir qo'shimcha asoslantiruvchi hujjatlar so'rashi yoki shu kamchilikdan nima deydi aytish mumkin. Shu holatda bizda aniq bitta shablon deymizmi, aniq bir tizim yo'q, aniq bir holat yo'q. Ya'ni nimalar asoslantirishga o'tishi mumkinligi haqida yo'q. Kamchiliklarni chiqdi oxirida talabnomani yozdi va 5 kun muddatda bartaraf qiling deyapti. Endi bartaraf qilish faqat soliq hisobotini bo'yniga olib, soliq hisobini to'lab yuborish bilan qilinmaydi bu narsa. Uni asoslantiradigan holatlari bo'lishi mumkin. Nimalar asoslantirishi mumkinligi haqida ham bizda aniq bitta narsa yo'q. Nima asosga o'tadi, nima asosga o'tmaydi? Nima asosga yo'q, unaqa tushuncha yo'q. U человеческий faktormi shunda? Soliqchi xolasi qabul qiladi, xolasi qabul qilmaydi. Agar qabul qilmasa, u sud tartibida qanaqadir u yengilliklar bo'ladi-ku, to'g'rimi? Biz mana taqdim qilganmiz, buni tan olmagan degan narsani ertaga mabodo ishi o'sha sud tartibiga ketadigan bo'lsa, sudyalar inobatga olyaptimi, yo'qmi? Bu narsa ikkinchi masala. O'z aslida unga ham to'xtalib o'tilamiz sud tizimi bo'yicha. Lekin hozirgi holatida kameral tekshiruv asoslantirib qabul qilmasa 5 kuncha talabnoma jo'natdi-da, talabnomasi bo'yicha jarima chiqdi, misol uchun katta summa chiqdi, misol 5-6 milliard summa chiqdi. 5-6 kun aytyapmiz, vastalaniya qilish imkoniyati yo'q. U tadbirkor nima qiladi? O'sha pulga inkassa qo'yib qo'yadimi kameral tekshiruv talabnomasiga asosan? Kameral talabnomasi bo'yicha davlat soliq xizmati organi inkassa qo'yolmaydi. Qo'yolmaydi. Qachon inkassa qo'yadi? U soliq auditi xulosasi. Xo'p, soliq auditi boshlandi. Keldi, soliq audit buyrug'i chiqdi. Unga 1 oy muddat kerakmi, kerak emasmi? Yo'q, yakunlangandan keyin ko'rib chiqish bo'ladi, ko'rib chiqishdan keyin qo'yadi. Mana faraz qilaylik, kameral tekshiruv o'tdi. 5 kunda Kameral ma'lumot soliq bermadi. tekshiruvi o'tdi. Soliq auditiga o'tkazdi. Audit Soliq auditi bo'ladi. qachon buyruq chiqaradi? 1 oy muddat beradi to'g'rilash uchun, yo'qmi? Yo'q. Bermaydi. Sraz auditi buyruq chiqarib yuboradi. Tekshirish bo'lishi mumkin. Endi bu yerda Bu asos bor, qonuniy bor, to'g'rimi? Ha, shunday. Bu demak, audit boshlangandan keyin уже hamma narsalarni buxgalteriyasini to'xtatadi-da, to'g'rimi? Shunday. U sraz уже kirib, tars haligi tekshirib ketish kerak. Endi qani shu holatga tushmaslik uchun tadbirkorlar nima qilish kerak? Tadbirkorlar bu holatga tushmasligi uchun eng asosiy narsa birinchi o'rinda avtokameralda aniqlangan kamchilikka bee'tibor bo'lmaslik kerak. Chunki avtokameralda aniqlangan kamchilikka bee'tibor bo'lishlik bu uni faoliyatida oxiri soliq tekshiruviga olib keladi. Qanaqa qilib haligi bo'lmaydi shu narsa? Misol uchun o'sha hozir aytib o'tdim, avtokameral men ko'p aytganman bu narsani 112 ta tashkilotlardan turli xil yo'nalishlarda ma'lumot keladi. Shu ma'lumotlar asosida o'xshash ko'rsatkichlarni solishtirib turib kamchilikni aniqlaydi-da. Ushbu kamchilikni aniqlagandan keyin bu narsa onlayn tartibda o'sha may3soliq.uz saytida ko'rinadi, o'zini shaxsiy kabinetida soliq to'lovchini. Buni ko'p buxgalterlarimiz biladi, lekin buni rahbarlar ham bilib qo'ygan ma'qul, chunki kirib o'zlari bir qator tekshirib turgani ma'qul. Endi o'shanda aytaylik, misol uchun kamchilik aniqlandi. Ushbu kamchilikni bartaraf qilish uchun 10 kun muddat beradi Ahmadjon. Ushbu 10 kunlik muddat ichida agar ushbu kamchilik bartaraf bo'lmasa, keyingi etap kameral soliq tekshiruvi. Kameral soliq tekshiruvi o'tkaziladi. Kameral soliq tekshiruvi ham nima? Sizni faoliyatingizda kameral soliq tekshirish o'tkazish bo'yicha buyruq boradi shaxsiy kabinetiga, lekin hech qanaqa hujjatlar talab qilinmaydi. Soliq organining o'zidagi mavjud ma'lumotlar asosida tahlillar qilinadi va ushbu kamchiliklar soliq to'lovchining faoliyatida, misol uchun soliqqa oid kamchiliklarni aniqlanadigan bo'lsa, unga xulosa bilan talabnoma jo'natiladi. Endi xulosada kengroq yozilgan bo'ladi aniqlangan kamchilik, talabnomada bu narsani qisqacha nijimka qilib jo'natgan bo'ladi. Endi agarda talabnoma jo'natildi va 5 kun muddat berdi, 5 kun muddat ichida bartaraf qilinmagan taqdirda o'z-o'zidan soliq organi buni soliq auditi o'tkazishga beradi. Soliq auditi o'tkazish uchun o'sha ro'yxatga kiritiladi. Ushbu ro'yxat asosida u korxonani soliq faoliyati bo'yicha, misol uchun soliq auditi tekshirishi o'tkaziladi. Soliq auditi tekshirish o'tkazishda ham hozirgi kunda eng katta yo'l qo'yilayotgan xatolar bor. Byurokratik to'siqlar deb o'tib ketdik-ku. Nima xatolar? Bular misol uchun tadbirkorlarning huquqlarini himoya qilish bo'yicha qonun bor. Ushbu qonunning 39-moddasida tadbirkorlik subyektlarini faoliyatida tekshirish o'tkazish uchun uni faoliyatida qaysidir ma'noda xavf aniqlanishi kerak. Ushbu xavf keng ko'lamda oshkor qilinishi kerak. Har bir, misol uchun bitta soliq organi tekshirmaydi uni. Misol uchun tekshiruvchi aytaylik 50 dan ortiq tashkilot bor. Misol uchun ular faoliyatini, tadbirkorning faoliyatini tekshirayotgan paytda ularda faoliyatda yo'l qo'yilayotgan kamchiliklarda xavfni qanaqa xavf chiqqanligi bo'yicha ogohlantiradi. Lekin bu narsani tan olish kerak, soliq organi ogohlantirmaydi. Nima uchun ogohlantirmaydi? Soliq organida yana bitta dastur bor. Bu dastur
tahlil dastur deydi. Ya'ni Risk analiz. risk xavfni tahlil qilish dasturi. Ya'ni ushbu dasturga asosan, misol uchun yuqori, o'rta, quyi qatlamlarga ajratgan, ya'ni soliq to'lovchilarni, ya'ni o'sha yuqori soliq xavf mavjud qatlamga tushib qoladigan bo'lsa, demak uni faoliyatida soliq tekshiruvlari o'tkaziladi. Ya'ni o'sha yo'nalishga, o'sha territoriyaga tushib qolgan soliq to'lovchilarning faoliyatida soliq tekshiruvi o'tkazish uchun bir oy oldin uni faoliyatini ogohlantirib o'tirmaydi. Tushunyapsizmi? Bu misol uchun soliq kodeksining o'sha 140-moddasida adashmasam yozib qo'yilgan, soliq to'lovchini ogohlantirmagan holda uni faoliyatini tekshirishga chiqishi mumkin. Endi bugungi kunda nimalarga yo'l qo'yilmoqda tekshirishga chiqqan paytda? Misol uchun, hurmatli soliq to'lovchilar, shuni tushunib olinglar. Agar sizning faoliyatingizda soliq auditi o'tkazilsa, audit ikki xil yo'nalishda o'tkazilishi mumkin. Birinchi yo'nalish bu sizda kameralni bartaraf qilmagansiz, kameral soliq tekshiruvini, buni natijasida siz auditga o'tdingiz. Bu birinchi yo'nalishda sizga tekshirish o'tkaziladi. Ikkinchi yo'nalish bor, bu o'sha yuqorida aytib o'tganimdek xavfni tahlil qilish, ya'ni o'sha risk analiz dasturida yuqori soliq xavfiga tushib qolgansiz, bu holatga tushganingizda ham sizda endi bunda ogohlantirmasdan turib soliq tekshiruvi o'tkazish mumkin. Dastlabki aytgan holatimda sizda bir oy oldin sizning faoliyatingizda misol uchun soliq auditi o'tkazilishi bo'yicha ogohlantiradi. Lekin ikkinchi aytgan holatimda sizda misol uchun faoliyatingizda shubhali holat bormi? Soliq qo'mitasi bilan kelishgan holda soliq organi sizning faoliyatingizda soliq kodeksining 140-moddasiga asosan sizda ogohlantirmasdan turib tekshirish o'tkazishi mumkin. Nizamni kelib olish mumkin ekan. Shunday, o'tkazishi mumkin. Endi tekshirishda nima xatoliklarga yo'l qo'yiladi? Bu narsani tan olish kerak. Bugungi kunda aksariyat hollarda, misol uchun sud jarayonlarida aksariyat misol uchun sud organlari tomonidan soliq organining qarorini asossiz deb topishga olib kelyapti bu narsa. Nima olib kelyapti? Soliq organi tekshirishga boryapti. Tekshirishga borgandan keyin bilamiz, Go Controlus degan elektron tizim chiqib qo'ygan. Ushbu elektron tizim orqali tekshirishlarni ro'yxatga olish kitobini to'ldirishga majbur. Demak, uni to'ldirishga majbur. Hurmatli soliq to'lovchilar, ertaga sizning faoliyatingizda tekshirish bo'lyaptimi? Siz talab qiling ushbu hujjatni to'ldirishni. Ko'p hollarda tekshirishlarda bu narsalarga qaralmayapti. Tushunyapsizmi Ahmadjon? Buni natijasida nima deydi? Qonunda yozib qo'yilgan, ya'ni tadbirkorlarning qonunida. Nima deyilyapti? Agar shunaqa holatda tekshirish o'tkazsa, buni tekshirishda asossiz deb topishga olib keladi. Lekin hozirgi kunda ko'plab misol uchun tekshirishlarni olib qaraydigan bo'lsak, to'g'ri, yagona tizimdan ro'yxatda o'tyapti tekshirish. Lekin buni tekshirishlarni ro'yxatga olish kitobi to'ldirilmayapti. Tekshirishlarni ro'yxatga olish kitobi 2022-yildan boshlab elektron shaklda ro'yxatdan o'tkazishga majbur bo'lib qolgan. Bu narsani himoya qiladigan ombudsman, ya'ni tadbirkorlar subyektini manfaatlarini himoya qiluvchi tashkilot hisoblanadi. Bu tashkilot bevosita bu yerda tadbirkorlarning manfaatini himoya qilish kerak. Va faoliyatingizda tekshirish o'tkazib yakunlandimi? 3 kun muddat ichida ushbu tizim orqali dalolatnomani ro'yxatdan o'tkazishi shart. Ushbu dalolatnoma elektron shaklda ro'yxatdan o'tkazilishi kerak. Hurmatli soliq to'lovchilar, bu narsaga befarq bo'lmang. Misol uchun hududingizga soliq organi xodimi tekshirishga keldimi, birinchi o'rinda talab qiladigan narsa buyrug'ini yoki bo'lmasa maxsus guvohnomasi va bir qancha o'sha hujjatlar, tilxatlar, bulardan tashqari eng asosiy talab qiladigan narsangiz elektron ro'yxatga olish tizimidan ro'yxatdan o'tganmi yo'qmi? Shunga alohida albatta buni bu kitobda to'ldirgandan keyingina hududga qo'yib, faoliyatingizda tekshirish o'tkazishga ruxsat bering. Akram aka, siz soliq tizimida ishlagansiz-ku o'zingiz. Necha yil ishlagansiz aka? Misol 10 yildan ortiqroq ishlagansiz, to'g'rimi, soliq tizimida? Soliq organlarida 12 yil ishlaganman. Soliq akademiya va soliq kollejida umumiy hisobda 8 yil o'qiganman. 8 yillik teoriya va 12 yillik amaliyot bilan 20 yillik stajingiz bor ekan. Shunday. Qarang, sizga savolda, mana shu joyda demak, birinchi hozir men tushungan narsa nima? Tadbirkor nimani bilish kerak? Tadbirkor tekshiruvgacha olib borish kerak emas ekan. Demak, buxgalterga to'g'ri talab qo'yish kerak. Qanaqa talab desa, birinchi o'rinda mana siz aytyapsiz, avtokameraldan boshlab, keyin kameral tekshiruv, keyin soliq audit. Demak, tadbirkor uchun eng zo'r narsa nima ekan? Tadbirkor uchun eng zo'r narsa boshdagi bo'layotgan xavfni, haligi kasalni yashirmasdan buxgalterga aytib, "Voy, buxgalter, agar ertaga muammo chiqsa, men seni boshini yoraman yoki boshqa bir tazyiqlar o'tkazmasdan, ya'ni do'stona, buxgalter bilan do'stona gaplashib, unga qanaqa ошибка, riskni aytadigan bo'lsa, uni nabarot mukofotlab kerak bo'lsa, mana kompaniyam riskimni aytyapsanmi, shu bo'yicha menga risklarni aytib ber, shuni men senga mukofotlayman" deb uni o'rgatish kerak ekan. Birinchi qiladigan narsa. Ikkinchi qiladigan narsa, kunlik hisobotlar yo'lga qo'yish kerak. Ras shunaqa muammo bormi? Demak, kunlik qanaqa? Avtokameral bo'yicha screenshot jo'natsin.
aktyorka bo'yicha skrinshot jo'natsin. Soliqdan xatlar keldimi, skrinshot jo'natsin. Har kunlik reytingini jo'natsin. Shu 4 ta narsani har kuni ertalab agar soliq to'lovchi o'zini Telegram orqali yoki buxgalteriya degan hozir hamma 95% kompaniyalar Telegramda yurg'izadi. Buxgalteriya degan guruhlari bor. Shu buxgalteriyaga tashab bersa ertalabda 10 dami yoki 9 dami kelishi bilan birinchi qiladigan narsani talab qo'yadigan bo'lsa, demak, soliq to'lovchi o'sha xavflarni vaqtida ko'rishni boshlaydi, xatlarni vaqtida o'qishni boshlaydi va shu muammolarga kelmaydi. Bitta savol bor edi, qolib ketdi, berib ko'raymi? Ha, bering. Akramjon aka, hozirgi audit tekshiruvi haqida aytdingiz. Audit tekshiruvi bitta davrga nisbatan 2 marta bo'lishi mumkinmi? Yo'q. Audit tekshiruvi bitta davrga nisbatan 2 marta o'tkazilmaydi. Qarang, endi shunaqa kes bo'lyapti. Ya'ni birinchisi kameral tekshiruv bo'lgan. Kameral tekshiruv natijasida kamchilik aniqlangan va talabnoma shakllantirilgan. Talabnomaga soliq to'lovchidan kerakli javob yoki qayta hisobot qabul qilinmagan va u tematik auditga o'tib ketgan. Ya'ni tematik auditi nima? Soliq auditi bo'ladi. Aynan o'sha kameraldagi aniqlangan xavf yoki kamchilikni o'shani u tekshiradi xolos. Misol uchun 2023, 24, 25-yilda qo'shilgan qiymat solig'i yoki foyda solig'i. Uni belgilangan tartib soliq to'lovchilari uchun asosiy mana shu ikkita katta soliqdan risk chiqadi. Mana shu qo'shilgan qiymat solig'i va foyda solig'ini tematik auditda ko'ryapti, kamchilik topyapti va endi undan keyin ham xavf yuqoriligi sabab audit tekshiruvi kelyapti va o'sha davrda yana qayta ko'ryapti. Soliq organiga borib, bu davr menda soliq auditdan o'tgan, bu davrda sizlar ko'rmaysizlar desak, ular aytishyaptiki, yo'q, bu tematik audit bo'lgan, ya'ni mavzuli, kameral natijasida chiqqan kamchilik doirasida ko'rganmiz xolos deyishyapti. Shunday, lekin bitta narsani hisobga olishimiz kerak. Vazirlar Mahkamasining birinchi sonli qarori bor. Asosiy tekshirishlar ushbu qarorga asosan amalga oshiriladi. Nima, Nuriddin? Bu qarorda lekin belgilab qo'yilgan, bir marta tekshirish bo'lgan davr qayta tekshirilmaydi. Bu holatni ko'rsatib o'tib qo'ygan. Demak, sud yutib olish mumkin. Yutib olishi mumkin. Yuridik xato ekanda, bu to'g'rimi? Aytaylik, misol uchun kameral soliq tekshiruvida ko'rib ketilgan davra kameral tekshiruvidan keyingi ushbu holat bo'yicha o'tkazilgan soliq auditi, ushbu auditda ushbu kameralni holati yozib ketilgan va undan keyin yana risk baland bo'lib turib audit o'tkazilyaptimi? Hozir men tushunishimcha, u holatda kameralda ko'rib ketilgan holat tekshirilmasligi kerak. Olib tashlash kerak-a uni? Albatta, chunki bu qonunga xilof bo'lib qoladi. Sababi bu narsa soliq kodeksida ham belgilangan, bu narsa Vazirlar Mahkamasining birinchi sonli qarorida ham belgilangan. Bu narsa adashmasam o'sha tadbirkorlik subyektlarining manfaatlarini himoya qilish to'g'risida qonunda ham ko'rsatib qo'yilgan. Agar shunaqa holatlar bo'lsa, murojaat qilishaversin aka. Albatta, biz sud orqali sizni himoya qilamiz. Keyingi reytingimiz bo'yicha o'tamiz. Bizda 2025-yil tadbirkorlar uchun minus bo'layotgan narsalardan eng katta narsasi, eng katta muammo, eng katta hozir hamma uchun muammo bo'layotgan narsa prixod tovarlar bo'yicha kirim qila olmayotgani tadbirkorlar. Ya'ni kirim qila olmayapti. U olib kelyapti, sotyapti, lekin uni kirimi ertaga 47% jarima bilan jazolanishi mumkin-da. 20% moliyaviy jarima kirim qilinmagan tovarlar uchun, 12% endi qo'shilgan qiymat solig'i va 15% foyda solig'iga tortib qo'yiladi. Bu joyda o'tgan yil ham shu narsani biz taklifini berganmiz. Yana bir marta aytib o'tishim kerak. Xo'p, gap so'z bo'lishi mumkin emas. 15% foyda solig'ini qo'yayotgan paytingizda, daromad sifatida qo'yayotgan paytingizda uni tan narxini hisobga olib qo'yinglar, baraka topkurlar. Chunki bu olib kelgan tovarni o'zi tan narxi ham bor-ku. Misol 1 millionga olib kelgan bo'lsa, uni 1 million 200 mingga sotadi-da. Siz hozir 1 millionni o'zini foyda solig'ini obyektiga qo'shib yuboryapsiz-da. Bu себестоимостini, ya'ni tan narxini olib tashlashingiz kerak foyda solig'ini qo'shayotgan paytda. Bu haqiqatan ham to'g'ri bo'ladi. Hozirgi holatda ham себестоимостini hisobga olmayapsiz, ham o'sha kirim qilinmagan tovar bo'yicha 15% urib yuboryapti. Bu sal mantiqqa noto'g'ri va 2 marta soliqqa tortishga olib kelayotgan holat deb bemalol aytishimiz mumkin. Bu masalada qarang, demak, prixod tovarlar, ya'ni kirim tovarlar bo'yicha muammolar tadbirkorlar 2025da aynan qaysi o'sha kirim qilinayotgan tovarlarda muammolar kuzatildi? Tadbirkorlik subyekti realizatsiyani amalga oshirayotgan asosiy yo'nalishlar, demak, savdo bilan shug'ullanishda, ya'ni tovar olib tovar sotayotgan yoki ishlab chiqarish bilan, qurilish bilan shug'ullanadigan tadbirkorlik subyekti, demak, u TMZlarni, tovarlarni prixod qilib, ulardan qiymat yaratib, uni realizatsiyasini amalga oshiradi. Lekin hozir shunaqa holatlar borki, kirimsiz holatda tovarni naqd pulga olgan holatda yoki kimnidir maslahati bilan
masalan ustav qilib qo'yaman yoki keyin hujjatlashtirib qo'yaman yoki o'rniga qo'yib qo'yaman degan shaklda prihodsiz tovarlarni sotayotganlar bor. Hozir juda ham avjiga olayotgan narsa bu marketplace. Marketplace'larda sotayotgan juda ko'p tadbirkorlar u o'zini mulkchilik shakli YTT bo'ladimi yoki firma bo'ladimi yoki o'zini band qilgan holatda bo'ladimi, ular ham masalan kirim qilinayotgan masalasi hali to'liq o'rganilmagan. Demak, kirim qilmasdan sotishlik oqibati soliq bo'yicha 47% soliq riski va jarimasini keltirib chiqarishi mumkin. Masalan, eng katta risklar bu bizda demak qurilish korxonalarida bo'ldi. Qurilish korxonalarida demak bino o'zidan tiklanib qolmaydi. Faqat ishchi kuchi yoki mashina mexanizmi bilan emas, balki o'sha materiallar bilan, o'sha yerga sarflanayotgan qurilish xomashyosi bilan birga tiklanadi. Bu qurilish materiallarida kirimni to'g'ri qilinmasligi, vaqtda qilinmasligini natijasida birinchi navbatda uni davriyligi buzilyapti. Ikkinchidan, misol uchun uni tannarxini shakllantirishdagi muammolar keltirib chiqarib beryapti. Soliq organi ham juda bir tashqi manbani bir-biriga solishtirib, tahlil qilishi natijasida buni ham misol uchun o'z vaqtida kirim qilinmaganini yoki umuman kirim qilinmaganligini topib olyapti. Tovarda misol uchun hozirgi kunda MXIQ kodlari bor. Bundan tashqari markirovkalanadigan tovarlar bor. Bular ham bu kirimsiz tovarni realizatsiya qilishini oldini olishga qaratilgan bir juda ham katta bir yechim bo'ldi desa ham bo'ladi. Chunki bu narsani joriy qilinishi bilan, demak, u tovarni kirim qilinishi va aynan o'sha kirim qilinish natijasida sotilishini ham ta'minlab beradigan bir qo'shimcha yechim bo'ldi. Lekin haligacha misol uchun soliqqa tortish tartibi umumiy belgilangan tartibdan tashqari, misol uchun aylanmada deymizmi yoki yakka tartibli tadbirkorlarda kirim bilan bog'liq muammolar hali to'liq hal qilinmagan. Hozir aytdingiz-ku, mana kirim qilinmagan qurilishlarniki, qurilish kompaniyalari, tashkilotlar rahbarlari bilib qo'yishi bo'ladigan eng muhim narsa. Mana soliq tekshiruvlar o'zingiz o'tkazgansiz, bilasiz. Birinchi bo'lib siz как soliqda, misol uchun tekshiruv qilgan paytingizda nimasiga yopishasiz? Birinchi bo'lib как soliqchi sifatida. Soliq tekshiruvchi qurilish korxonasini tekshirayotganda birinchi bo'lib ahamiyat qiladigan narsasi bu uni o'sha qurilish obyektini bajarilganligi haqidagi akti. Buni forma 2 deyishadi. Shu narsani talab qiladi. Nimaga u forma 2? Chunki bu akt haqiqatda o'sha binoni tayyor bo'lishi uchun ketgan materiallar, xomashyolar, mashina hisobi, mashinachasi hisobi ishchi xodimlarning hisobi jamlangan bir bitta hujjat. Bu hujjatni ko'p quruvchilar ahamiyatga olmaydi va bu narsadan juda ham chiqib ketib qolishadi. Bu qanaqa risk olib keladi? Bu risk olib kelishi, demak, kirim qilinmagan yoki haqiqatda aktda ko'rsatilib, aslida buxgalteriyada fakt holatda qilinmagan narsa bu o'zaro faktni yuzaga keltiradi, qo'shimcha kirim qilinmagan, yashirilgan degan shubhani keltiradi va qo'shimcha tadbirkorchi yana ham oddiyroq qilish uchun, misol uchun forma 2 da nimalar bor? Demak, siz aytmoqchi materiallar bor. Materiallar. Demak, buxgalteriyada ham materiallar bor. Forma 2 bilan buxgalteriyadagi materiallar bir-biriga mos kelmaydimi shunda? Buxgalteriyadagi materiallar deganimda shot faktura bilan xarid qilgan materiallar hisob tushunyapman. Shot fakturadagi kelgan materiallaringiz aynan o'sha forma 2 dagi materiallar bilan to'g'ri kelmasligini orqasida siz agar soliq tekshiruvi o'tkazganingizda, ya'ni o'tkazganingizda demak, buni o'rtasidagi farqni 47% jarimaga tortasiz. Siz uchun obyekt hisoblanadi bu narsa, to'g'rimi? To'ppa-to'g'ri. Demak, qurilish kompaniyalari bilishi shart bo'lgan narsa, o'sha forma 2 dagi materiallari обязательно порядке shot faktura orqali kirim bo'lgan bo'lishi shart. Inachi bo'lmasa 47% jarimani to'lashga tayyor bo'lib tursin, to'g'rimi? To'ppa-to'g'ri. Prihod masalasida Ahmadjon Nuriddin qaysidir ma'noda yangilik kiritish kerak. Sababi tadbirkorlarga yengillik berish kerak. Tadbirkorlarga yengillik berish kerak. Bunga asosiy sabab nima? Hamma narsani ham to'g'risi tan olish kerak. Перечисление bo'lmaydi. Aksariyat hollarda, misol uchun tadbirkorlarimiz bu narsani naqd pulga olib kelib turib, korxonasi orqali sotish holatlari kuzatilyapti. Bu narsa uchun uzr, men sразу to'g'rilab nima qilib ketay, hali tadbirkorlar tushunishi uchun tadbirkorlar tiliga sal o'gir filtr qilib beraman. Mana qarang, siz aytyapsizki, bozorga borib naqdga olib keladi deyapsiz-da. Nima uchun naqdga olib boradi? Sababi, balki uni negizida qanaqadir katta muammo yotayotgandir. Nima uchun u borib bozordan naqd olishga majbur? Shuni tushuntirib bering. Birinchi muammolardan biri ushbu tovarni topa olmaydi tadbirkor. Iloji yo'q, misol uchun bozordan ushbu ko'rinishdagi tovarni naqd pulga olib kelib korxonasiga kirim qilishga majbur bo'ladi. Bu birinchisi. Ikkinchi sabablardan biri, misol uchun hozirgi kunda amaliyotda uchrayapti. Misol uchun tan olish kerak.
korxonalarga перечисление olaman deydigan bo'lsa, aytaylik, misol uchun 10 ta ruchka xarid qilgan bo'lsa, перечислениеga olganlik uchun narigi kontragent tomon, ya'ni misol uchun o'sha narsani 15 ta qilib yozib beraman deyish holati kuzatiladi. Natijada nima bo'ladi bilasizmi? Bu narsa o'zi 15 ta bilan buxgalteriyaga kirim bo'ladi. Aslida 10 ta ruchka u, sotilganda 10 ta, 5 ta ruchka uni ostatkasida yo'q bo'ladi. Buni ostatkasida yo'qligi qo'shimcha NDS va qo'shimcha misol uchun jarima 223-modda bo'yicha 20% uni o'sha qiymatga moliyat jarima solishga olib keladi. Shuning uchun demoqchi bo'lganim o'zi aslida mantiqan o'ylab qaraydigan bo'lsak, naqd pulga misol uchun tovarlarni olib kelish masalasida qaysidir ma'noda yengillik yaratilishi kerak deb o'ylayman. Chunki bu xiyonadagi naqd pul bu iqtisodiyotga kirib kelyapti bu holat orqali. Buni tan olish kerak. Qaysidir tadbirkorning cho'ntagidagi naqd pul bozordan o'sha tovarni olib kelib shu korxonasi orqali sotyaptimi? Demak, bu tashqaridagi naqd pul mablag'i o'z-o'zidan iqtisodiyotga aralashyapti. Tushunyapsizmi nima demoqchiman? Demak, bu holatda qaysidir ma'noda buni jazolash nuqtai nazaridan qaramasligimiz kerak. Naborot, yengillik yaratishimiz kerak. Qanaqa yengillik? Mana misol uchun qishloq xo'jaligi mahsulotlarini eksport qiluvchi korxonalar bor, umumiy ovqatlanish korxonalari bor. Shular misol uchun mana jismoniy shaxslardan qishloq xo'jaligi mahsulotlarini sotib olganda may3soliq.uz sayti orqali xarid qilgan mahsulotlarini elektron dalolatnomasini rasmiylashtirishi mumkin. Demak, prixodi qonuniy bo'ladi o'sha holatda. Tushunyapsiz? Demak, ertaga soliq tekshiruvi bo'ladigan bo'lsa ham, may soliqdagi o'tgan elektron dalolatnomada ko'rsatilgan mahsulotlar korxonaga prixod qilingan sifatida baholanadi. Xuddi shu tizimda qaysidir ma'noda yana bir qayta ko'rib chiqish kerak ekan bu prixod masalasida. Chunki hozir tadbirkorni bu yerda asosiy qiynayotgan muammolar shuda. Misol uchun, haqiqatan cho'ntagidagi misol uchun pulni borib ko'chadan mahsulotni olib kelib korxonasiga olib kiryapti. Buni natijasida tashqarida turgan misol uchun o'sha xufiyona iqtisodiyotda yurgan naqd pul mablag'i iqtisodiyotga kirib kelyapti. Bu davlat uchun foyda. Bu davlat uchun foyda. Chunki seriyadan o'sha belgiga kelyapti. Albatta, belgiga o'tyapti. Lekin eng yomoni buning uchun biz jazolayapmiz. Belgiga o'tgani uchun. Albatta. Endi ikkinchi tarafi ham bor-da masalani. Chunki u sotayotgan tovar demak kimdir o'sha narsani ishlab chiqaruvchi naqdga sotib olganda bozorga. Shunday. Demak, bizda qanaqa katta muammo bor? Bozorda ishlab chiqaruvchi bor o'zi, bozorga naqd sotadi va bozordan bu iloji yo'q mana bu yerga quruvchi olishga majbur bo'ladi, nimaga arzonroq. Demak, bizda muammo mana bu yerda bo'lyapti. Demak, bizda ishlab chiqaruvchilik kompaniyalar, taksi, bistoymisi bor, boshqasi bor, importi bor, NDSi bor-ku. O'zi ko'p mana bu bozorda lokal bo'lib qolgani uchun, to есть bozorga borib olishga o'zi odatlanib qolgani uchun bular o'zini mahsulotini qanaqadir bir platforma qilib davlatni o'zi mana shu qurilish har bitta 1, 2, 3, 4, 5 mana shu mahsulotlaringni mana zavodlardan olishing mumkin degan bir boshida ham majburiy qilib platforma yaratsin va keyingi etapda o'zi ixtiyoriy qilib o'zi buni monetizatsiya qilib yuborsa ham bo'ladi-da. Bu katta bir produkt sifatida ketadi. Qurilish kompaniyalari uy-joy qurilish bo'ladimi, suv qurilish bo'ladimi, boshqa qurilish tarkib bo'ladimi? Chemasini bitta talagan payti o'sha platformani ichida yoki mayur soliqni ichiga kirgizib qo'ysin. O'sha ishlab chiqaruvchilar kimdan nima sotib olsam bo'ladigan muammoni yechimini bersa va narxlarni o'zi o'rganib chiqadigan bo'lsa, unda ancha arzon tushadi-ku, to'g'ri? Bunga ham yengil bo'ladi. Ertaga hozir tadbirkorda eng katta muammosi nima? Borib o'sha narsani men prihodini topolmadim, o'shani shunaqa qilyapman degan bizga murojaat bilan chiqishyapti. Qurilish korxonalarini bundan boshqa muammolari ham bor. Masalan, qurilish korxonalari oxirgi paytlari xususiy sektorda ko'proq qurilishni amalga oshirishyapti. Avvallari ko'proq davlat buyurtmasi asosida ko'proq qurilish qilishardi. Bitta eng katta muammo bu ularni moliyalashtirishida. Misol uchun, qurilish obyekti berilgan, u tenderda yutgan yoki protokolli obyekt bo'lgan, o'sha obyektni bitkizish uchun o'z vaqtida, chunki uni boshlagan payti u katlamandan boshlab to binoni bitgungacha, demak uni qiladigan ishlari bor. Qiladigan o'zini grafiki bor. Demak, ishchi yollagan, komandasi bor, texnikasi bor. Ularni boshida ishni boshlab davom ettirayotgan paytda moliyalashtirish kechikadi. Moliyalashtirish kechikkan paytda u bino to'xtab qolish kerak emas birinchidan. Misol uchun g'isht kerak bo'lib turgan paytda moliyalashtirish kechikyapti. Qayerdandir g'isht olib bermasa, shuncha sarflagan
nima deydi, xarajati yana osmonga uchadi. Nima qiladi u? Qarz oladi. Qaysi korxona menga faktura bilan bo'lsa ham qarz berib tur, keyin pulni tushirib beraman desangiz, odatda juda kamdan kam holatda xo'p deydi. Lekin shunaqa holatda nima qiladi? Tovarlarni borib naqdga bo'lsa ham, qayerdandir haligi quruvchilarda gap bor, molingni sot, qo'yingni sot, qurilishni bitkaz degan narsa bor. Xuddi shu narsa uchun u boradida nimasini sotib bo'lsa ham qo'shimcha mablag'da topib, borib o'sha obyektni naqd pulga bo'lsa ham bitkazadi. Bitkazgan paytda o'sha qurilishni bitkazganligi haqida davriy o'sha forumikini taqdim qiladi. O'shanda demak buzilib qoladi. Ya'ni uni sarflab bo'lgan materiallarini yana qayta sotib olishiga to'g'ri kelib qoladi. Shuning uchun nima qilgan quruvchilar odatda buni ochiq aytishimiz mumkin, juda ko'p holatda abnal korxonalar bilan ishlab qo'yish ehtimoli katta bo'lib qoladi. Abnal korxonalar bilan ishlab qo'ysa, bunga riski katta-ku. Ertaga bu jinoyat oshirib, misol abnal qilib bergan bo'lsa quruvchiga, unga NDSini bunga yana to'latiradimi, to'g'rimi? To'g'ri. Xufiyona shaklda deymiz buni. Endi abnal korxonalar bilan ishlagan shaklda uni ertaga qo'shilgan qiymat solig'i bo'yicha o'sha guvohnomasi bor maxsus. O'sha guvohnoma bekor bo'ldi deganda, demak bu sotib olgan quruvchi, demak o'sha qo'shilgan qiymat solig'ini zachot qismi, ya'ni hisobga olgan qismini yana byudjetga to'lab berishga majbur bo'lib qoladi. Bu juda ham global muammo ekan-ku. Demak, hozirgacha agar bu hal yechilmagan-a bu muammo, to'g'rimi? Yo'q, bu hozir ham bo'layotgan narsa. Moliyalashish qanchalik kechiksa, shunchalik quruvchi o'zini mana bu grafik bo'yicha qilayotgan qurilish obyektini bitkiza olmaydi. Bitkizish uchun harakati, demak, bu tomondan bizni jarimalarga sababchi bo'layotgan narsa. Eng yomoni agar bitkiza olmasa, soliq oqibati yuzaga keladi. Qanday, misol uchun, oddiy mulk solig'i. Misol uchun smeta hujjatlarida 24 oy davomida, misol uchun aytaylik, smeta hujjatlarida belgilangan normativ ko'rsatilgan bo'lsa, o'sha sanada qurilish obyekti qurilib bitkazilishi kerak. Agarda ushbu sanada bitkazilmasa, bunda mulk solig'i obyekti hosil bo'ladi-da, bunga nisbatan misol uchun tugallanmagan qurilish sifatida o'sha soliq kodeksi belgilangan tartibda mulk solig'i misol uchun oshirilgan stavkada soliqqa tortiladi. Yoki bo'lmasam aytaylik, qurilishga ruxsat berilgan sanadan, agarda misol uchun smeta hujjatida muddat ko'rsatilmagan bo'lsa, qurilishga ruxsat berilgan sanadan 24 oy hisoblaydi-da, 24 oydan keyin двойной tartibda misol uchun unga yuridik shaxslardan olinadigan mol-mulk solig'i qo'shimcha hisob-kitob qilinishi mumkin. Bu tadbirkorga juda yomon. Akram aka, qurilish korxonalarini aynan foydasi bo'yicha men hozirgi kunda PhD qilyapman. Bu bo'yicha menda bitta taklif bor. Bu hozirgi aynan mana shu kirimsiz bilan bog'liq, moliyalashtirish bilan bog'liq muammoni yechib beradigan taklif. U qanaqa taklif? Birinchi navbatda, birinchi etapda, ya'ni davlat buyurtmasi asosida qilinayotgan qurilish korxonalari, demak, obyektni tender asosida olgandan keyin, demak, uni moliyalashtirish ham aniq bo'lyaptimi? Demak, o'sha obyektga ketadigan hamma materiallar, xom ashyoni elektron birjalar orqali sotib olish kerak. Majburiy. Elektron birjada nima bor? Birinchidan, haqiqatda elektronni xatti-harakatlar soliq organi uchun ham tashqi manba sifatida tayyor turibdi. U yerda o'zini tovar yoki xom ashyoni sotayotgan mana bu mol yetkazib beruvchilar ham shaffof ko'rinib turadi. Yetkazib beriladi. Agar yetkazib bermagan taqdirda ham ularga ham o'zini belgilangan chorasi ham mavjud. Bu orqali ertaga bu birjadan sotib olish uchun moliyalashtirish ham shunga qarab turib belgilanaveradi. Ya'ni buyurtmachi ham shu ko'rib turadiki, qurilish korxonasi mana bu tovarni olmagungacha binosi bitkazilmasligini ko'rib turadi. Mana shu orqali demak moliyalashtirish ham va kirim bilan bog'liq muammo ham shu orqali yechiladi. Hozir xufiyona iqtisodiyotni oxirigacha yetkazib qo'yadigan bo'lsak, keyin o'sha keyingi minusga o'tamiz, tushuncha berib ketamiz. Bu minuslar keyingi yilga o'tib boryapti-da, u yildan yilga o'tib boryapti. O'shaning uchun ko'tarishga majbur bo'lyapmiz. Mana xufiyona iqtisodiyot bo'yicha ham minusimiz bor ekan. Bu haqida ham ozgina tushuntirish berib o'tsanglar, shu bilan bu nimani minusni yopamiz keyin. Xufiyona iqtisodiyot bo'yicha buni Ahmadjon misol uchun huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan faoliyati shubhali deb topilgan korxonalar bilan misol uchun bevosita xo'jalik yurituvchi subyektlarimiz moliyaviy yoki bo'lmasam o'sha aloqada bo'lib qo'ygan taqdirda ular o'sha olgan zachotlari o'sha soliq kodeksini 14-15 hamda soliq kodeksining 266-moddalariga asosan soliq organlari tomonidan talab qo'yilyapti buni hisobdan chiqarish. To'g'ri, tan olish kerak. To'xtab turing, hozir hisobdan chiqarish deganda nima tushunadi? Hisobdan chiqarish degani, misol uchun ruchkani xarid qilib olyapti korxona. Ruchka uchun NDSini o'sha hisobdan chiqarish degani o'sha buni NDSi
bu korxonada periplata sifatida yuzaga kelib qoladi. Ushbu periplatani chiqarib yuborish, ya'ni yo'qotish masalasini bevosita Zachetga ololmaydi. zachetga ololmaydi, soliq organi talab qilyapti. Lekin buni tan olish kerak. Haqiqatda huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan amnal korxonalar bor, shubhali deb topilgan, jinoiy ish qo'zg'atilgan faoliyatiga prixoti yo'q, faktura sotadi. To'g'risini aytish kerak, bunaqa firmalar bor. Lekin buni deb haligi nima deydi, qo'lam qurg'an bir yonadi degandek, misol uchun haqiqatda ishlab, oddiy holat uchun endez guvohnomasi bekor bo'lib qolgan korxonalarni ham misol uchun o'sha olgan zachetini hisobdan chiqarib yuborishni soliq organi asossiz ravishda talab qilib qolyapti. Hurmatli tadbirkorlarga asosiy tushuncha sifatida shuni aytib o'tmoqchiman. Bunaqa holatda agar sizga misol uchun soliq organi tomonidan shunaqa talab qo'yiladigan bo'lsa, agar sizda tegishli hujjatlar bo'ladigan bo'lsa, hujjatlar nima? Birinchi o'rinda ishonchnoma, elektron shot faktura, shartnoma va to'lov amalga oshirilganligi to'g'risidagi ma'lumotlaringiz va ushbu mahsulotni, ya'ni olib kelayotgan paytingizda narigi kontragent tomonidan soliq va boshqa majburiy to'lovlardan, ayniqsa endesdan qarzi mavjud bo'lmaganligi to'g'risidagi spravkalar, ma'lumotlar bo'ladigan bo'lsa, siz misol uchun bevosita o'zingizni huquqingizni himoya qilgan holda misol uchun soliq organi bilan tortishingiz mumkin. Soliq organi bugungi kunda qo'yayotgan asosiy xato sizda buni hisobdan chiqarib yubor deb majburlay olmaydi. Uni majburlash uchun Soliq kodeksining 14-15-moddasiga asosan sizda elektron shot fakturangizda qalbaki ekanligini sud orqali tasdiqlash kerak. Sud orqali tasdiqlabgina sizga taqdim qilgan taqdirda siz buni hisobdan chiqarib o'sha o'rtadagi raznica bo'yicha soliqlarni to'lab berishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni zachetdan chiqarib olib turib faoliyatingizni yuritishingiz mumkin bo'ladi. Lekin sud orqali bu narsani tasdiqlangan variantini, ya'ni qalbaki deb topilgan sud faktura hujjatini qalbaki deb topilganligi to'g'risidagi sud qarorini taqdim etmaydigan bo'lsa, demak soliq to'lovchining haqqi bor, buni hisobdan chiqarmaslik. Demak, qisqacha qilib aytadigan bo'lsak, demak o'sha xufiyona iqtisodiyot deb tan olish uchun ham soliq organini o'zi birinchi sudga berish kerak shu kompaniyalarda. Sud bularga qaror chiqarib berish kerak. Haqiqatan ham bular xufiyona iqtisodiyot bilan shug'ullandi deb qaror chiqaradi. Shunday, misol uchun keyin sudga beradi, keyin o'sha bilan ishlagan korxonalar olib turib, keyin sudga beradi, to'g'rimi? Shunday, Ahmadjon, men sizga misol uchun tovar sotyapman, endes bilan berdim. Sizga misol uchun meni soliq organi misol uchun haqiqatda sizga bergan fakturamni asossiz deb uni qalbaki deb topsagina siz buni hisobdan chiqarishingiz mumkin. Buni soliq organi sudga kiritadi. Bu majburiyat soliq organining o'zini zimmasida bu. Bu misol uchun ko'p hollarda mana amaliyotda duch keladi, telefon qilib, aka sizni tekshirib yuboraman hozir deydi, yoki bo'lmasam sizni faoliyatingizni mana qilaman, mana amnal korxona bilan ishlab qo'yibsiz, yoki bo'lmasam mana endes guvohnomasi nofaol bo'lgan firmani zachetga olib qo'yibsiz, chiqarib yuboring degan misol uchun tan olish kerak, realniy holatda kuzatilyapti. Praktikada bor bu. Praktikada bor. Lekin bu holatda misol uchun o'sha soliq to'lovchi yoki soliq to'lovchining misol uchun buxgalteri o'sha soliq organining xodimiga bo'ldi, men bu narsani chiqarishga tayyorman, lekin men aslida buni hujjatlarim bor menda. Misol uchun men aytmoqchi bo'lganim xufiyona bilan ishlaganlar emas. Buni qo'l quruq deganim xufiyona emas, oddiy holat tufayli uni endes guvohnomasi bekor bo'lib qolgan firmalar ham bor-da. Misol uchun hisobot topshirilmagan yoki bo'lmasam ijarasi tugab qolgan yoki bo'lmasam haligi yuqorida aytib o'tdik-ku, prixod rasxod to'g'ri kelmasdan endes guvohnomasi o'zi ishlayotgan firma. Nomutanosiblik uchun uni endes guvohnomasi bekor bo'lib qolgan. Endi uni endes guvohnomasi bekor bo'lib qolgan, uni shubhali korxona deya olmaymiz uni. Uni shubhali korxona deb uni misol uchun biz undan olgan fakturamizni uni zachetdan chiqara olmaymiz. Chunki uni chiqarib olishimiz uchun avvalo o'sha hujjatni sud orqali soliq organi isbotlash kerak qalbakiligi. Bu juda katta minus-ku tadbir. Demak, 2025-yilda juda ko'p qatlam, ya'ni mana shu guvohnomasi bekor bo'lib ketgan korxonalar bilan ishlab qo'ygan tadbirkorlar uchun 2025da eng katta minuslardan bittasi shu bo'lgan, to'g'rimi? Endes bo'yicha juda ham katta soliqlar shu orqali ketgan. Noto'g'ri bo'lsa ham ketib qolgan, to'g'rimi? Shunday. Demak, soliq organi buni, ya'ni xufiyona qilib tadbirkorga aytishdan oldin bu suddan qarorini olish shart. Albatta. Agar prokuratura bersa-chi u narsani? Yo'q, suddan qarori, sudda o'zi aslida soliq to'lovchi ham o'zining manfaatini u paytda himoya qiladi. Misol uchun soliq organi ushbu hujjatni qalbaki deb topish maqsadida sudga bergandan keyin bu yoqda soliq to'lovchi ham
mana shartnomam, mana o'tkazgan pulim, men xarajatga olib boraman, men haqiqatda mana TTN misol uchun men yukni olib kelganman, mana nakladnoylarim deb hamma hujjatlarini misol uchun taklab sudga taqdim qiladigan bo'lsa, sud bu hujjatlarni ko'rib chiqib, shundan keyin agarda ushbu soliq organini da'vosini qanoatlantirsa, unda zachotdan chiqarish kerak. Bo'lmasam zachotdan chiqarmaslik kerak. Tadbirkorlar tushunishi uchun, demak, prokuraturadan ham yoki soliq organidan ham bu narsa xufiyona iqtisodiyotni tan olgan bo'lsa ham, bular sud tartibida bular xufiyona iqtisodiyot tashkilotlari deb turib qarorini olib turib, keyin soliq to'lovchilarga murojaat qilish kerak, to'g'rimi? NDSini olib tashladi. O'zi tartibi bo'yicha shunaqami? Aynan zachotdan chiqarilishi talab qilinayotgan elektron shot fakturani sud orqali qalbakiligini isbotlagandagina zachotdan chiqara oladi. Ungacha chiqaradi. Unga soliq organi da'vo bilan chiqishi kerak. Ungacha uni soliq to'lovchiniga najm qilib, soliq to'lovchiga mana fakturani misol uchun endesini zachotdan chiqar deyishga meni bilishimcha qaysidir ma'noda haqli emas soliq organi. Tushunarli. Aka, hozir tadbirkorlarimiz uchun asos qayerda deb so'rab olish mumkin-da, fikrida hayda. Shuni hozir mana bu joylarda yozib ketamiz. Asosini aytib qo'yadigan bo'lsangiz, как раз o'sha siz gapirayotgan joy pastda yozib ketamiz. Asos nima unga? Soliq kodeksini 14 va 15 moddalarida sud tartibida soliq organi isbotlash kerakligini ko'rsatib o'tilgan. Soliq kodeksining 14-moddasi va soliq kodeksining 15-moddalarida biz konkret o'sha punktma-punkt hozir sizlarga mana bu yerda chiqarib o'tib ketamiz. Ular eng yomoni nima guvohnomasini to'xtatib qo'ygandan keyin nariga ishlayotgan korxonasiga ham realizatsiya faktura bera olmaydi-da. Eng yomoni ham shu. Tadbirkor to'xtatib qo'yayotgan narsa shuku. Ya'ni uni faoliyatida endes guvohnomasini tiklash ham qiyin bo'lyapti-da keyin. Bu muammoni juda ham katta, aktual, juda katta bitta nima podkast qiladigan tema ekan. Hozir yana bir nechta bor. Demak, hozir zerikib olmasliklari uchun bir nechtasini hozir sraz aytib ketaman. Shu bo'yicha o'sha mulohazalar eshitamiz. Ketma-ketlik bo'yicha, transfer narxlar bo'yicha tadbirkorlar uchrayotgan minuslar bor. Cheklar bo'yicha, bozor narxi bo'yicha va hisob raqam yopish bo'yicha. Shular haqida hozir qisqacha batafsil o'tsak, keyin plyuslarga o'tamiz. Tadbirkorlik 2025-yilda soliq organlari tomonidan qanaqa plyuslar oldi, davlat tomonidan qanaqa plyuslar oldi, shular haqida keyin batafsil o'tamiz. Demak, bu narsalarga hozir sanab o'tganim, demak, soliq tekshiruvlarini aytib o'tdik o'sha. Transfer narxlari, cheklar, bozor narxi va hisob raqam yopish bo'yicha minuslar haqida to'xtalsak. Transfer narxiga to'xtaladigan bo'lsak, soliq kodeksining 176-moddasi o'zaro aloqador shaxslar o'rtasida tuzilgan bitimlarda ko'rsatilgan narx bilan bozordagi narx o'rtasida farq yuzaga keladigan bo'lsa, bu transfer narxga tekshiriladi. Bu tekshirish soliq qo'mitasiga ruxsat berilgan bu holat bo'yicha. Hozirgi kunda bu narsa mukammal darajada, ya'ni keng talqinda hali kengayib ulgurmadi. Lekin misol uchun tan olishimiz kerak, o'zaro aloqador shaxs o'zi kim bu? Soliq kodeksining adashmasam 337-moddasida o'zaro aloqador shaxslar bular uchreditorlar. Uchreditorlar o'zaro aloqador shaxs hisoblanadi. Birinchi ta'sischi bilan ikkinchi ta'sischi? Birinchi ta'sischi bilan ikkinchi ta'sischi ulushi 20% dan yuqori bo'lishi kerak. O'shanda o'zaro aloqador shaxs hisoblanadi. Shuningdek, qarindosh urug'lar o'rtasidagi misol uchun bevosita o'sha tuziladigan bitimlarda ko'rsatilgan narxlar ham transfer narxiga tekshiriladi. Transfer narxi hozirgi kunda ko'plab tushunmagan soliq to'lovchilar hozir misol uchun o'zaro qarindoshlari bilan, o'zaro uchreditorlar bilan, o'zaro misol uchun bo'ysunuvchi shaxslar ham o'zaro aloqador shaxs hisoblanadi. Bular bilan o'zaro bitimlarda misol uchun bozordagi 10 so'mlik narsani 8 so'mga sotish orqali misol uchun turli xil soliqdan qochish harakatlarini amalga oshirmoqda. Bu battar risklarni hali tushunmayapti soliq to'lovchi. Bu holat ertaga u soliq to'lovchiga nafaqat u misol uchun NDS, foyda, jarima, balki misol uchun soliq kodeksining 226-moddasiga asosan o'sha hisoblangan soliqni 40% miqdorda jarima solishga ham olib keladi bu holat. Shuning uchun hozir aytib o'tganimdek, nima uchun hozirgi kunda hududlarda transfer narxi ko'tarilmayapti deganning asosiy sababi bu holatni tekshirish faqat soliq qo'mitasigagina ruxsat berilganligi uchun. Agar bu holatda ertaga soliq organida misol uchun soliq boshqarmasiga, hududiy soliq inspeksiyalariga, misol uchun mutaxassislariga bu vakolat tekshirishga ruxsat beriladigan bo'lsa, demak o'ylab ko'ringki, juda ham katta miqdorda misol uchun tadbirkorlarimizda soliq risklari keltirib chiqaradi. Bir narsani biling, hurmatli tadbirkorlar, agar bozor narxidan past sotdingizmi, bozor narxidan past sotgan bo'lsangiz, soliq kodeksining 248-moddasi bo'yicha unda bozor narxidan past sotganligingiz uchun tekshirilasiz. Endi
o'zaro aloqador shaxslar o'rtasida munosabat qilib, misol uchun bitimlarda mahsulotlar yoki tovarlarni oldi berdilarni amalga oshirdingizmi, unda transfer narxga tekshirasizlar. Soliq kodeksiga asosan transfer narxlari bo'yicha tekshiruv faqat Davlat soliq qo'mitasida. Qo'mitasiga yukladi. U boshqarma inspeksiyalarida yo'q. Yo'q. Agar u vakolatni bularga beradigan bo'lsa, demak, hamma tadbirkorlik subyektlari axvat bo'ladi va bu bo'yicha yana tekshiruvlar ko'payib ketishi mumkin. Hozirdan demak tadbirkorlarga mana bu ishlamayotgan normani oldindan xavflarni baholab turib to'g'rilab ketishni maslahat beramiz. Albatta bu narsaga bee'tibor bo'lmang. Transfer narxlari ham juda ham katta tema. Oddiy misol qilib aytamiz. Siz oddiy mashinani, mana o'zingiz ustavingizda turgan mashinani arzonlashtirgan narxda boshqa uchuvchilik yoki bu uchuvchilikdan A uchuvchilikdan B uchuvchilikka o'tkazib yuborish holatlaringiz bor. Shu joyda ham misol uchun mashina oldi sotdi ko'proq bo'ladi, uy joy bo'ladi, ko'chmas mulk bo'ladi. Bu joyda soliq obyektlaringiz kattalashib bozor narxidan past qilib qo'yadigan bo'lsangiz yoki baholab qo'ymagan bo'lsangiz, baholash kerak, to'g'rimi? O'zaro aloqador shaxslar. O'zaro aloqador shaxslar misol uchun o'rtasidagi raznitsani hisobotida ko'rsatib solig'ini to'lab qo'yish kerak. Baholagandan keyin. Yo'q, baholash shart emas. Mustaqil baholash shart emasmi? Yo'q. Bu yerda nima deyiladi Ahmadjon? Bu yerda misol uchun o'zaro aloqador shaxs ko'proq quruvchilarda duch keladi-da. Misol uchun o'zini ukasiga yoki o'zini akasiga yoki o'zini bir qarindoshiga bozorda misol uchun 1 kvadrat uyning narxi 7 million bo'layotgan bo'lsa, unga 5 milliondan sotadi. Yoki 3 milliondan sotadi. Yoki 3 milliondan sotadi. O'shanda o'rtadagi raznitsa transfer narxga tekshiriladi-da. O'sha o'rtadagi raznitsani hisob-kitob qilib, foyda solig'ida o'sha transfer narxni qo'llash natijasida ko'rsatilmagan foyda degan yerga qo'ygan holda qo'yib ketish kerak. 1 yilda 1 marta bo'ladi. 1 yilda o'sha yil yakuni bilan transfer narxni qo'llab turib, yashirilgan tushumni ko'rsatib, soliqqa tortib ketish kerak. Agar uni ko'rsatmasangiz, foyda, endiz, nariga o'zaro aloqador shaxs, jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'ida, misol uchun moddiy naf tarzda daromadga ega bo'lib qoladi-da, uni ham 12% daromad solig'iga tortishga to'g'ri keladi. Ikkinchi uchuvchilikdan 12%. Albatta, undan tashqari Soliq kodeksining 226-moddasiga asosan hamma byudjetga to'lanmagan soliq summasini 40% miqdorida jarima keltirib chiqarish mumkin. Bu juda katta risk bu. Shuning uchun transfer narxga juda ham hushyor bo'lish kerak. Agarda soliq organiga bu vakolat beriladigan bo'lsa yoki soliq organi o'zaro nazorat qilinadigan bitimlar bo'yicha ertaga misol uchun ishlashni boshlaydigan bo'lsa, demak bu yerda tadbirkorlarimizda juda ham katta misol uchun soliq oqibatlari kelib chiqishi mumkin. Tushunarli. Keyingi minusimiz cheklar haqida. Cheklar haqida savdo cheki bu asosan savdo xizmat ko'rsatish faoliyati bilan shug'ullanadigan tadbirkorlarda realizatsiyani ko'rsatib beradigan asosiy vosita hisoblanadi. Demak, cheklar bilan bog'liq 2025-yilda asosiy muammolar nimalar bo'ldi? Birinchisi, demak, tadbirkorlik subyekti qanaqadir summadan noto'g'ri urib qo'yish holatlari bo'ldi. Misol uchun 100 ming uraman degan joyda 1 milliard ketib qoldi. Bu narsani to'g'rilash uchun hozirda tadbirkorlarda yechim yo'q. Bu uchun soliq organiga xat yozadi, men dedi noto'g'ri urib qo'ydim, boshqa qildim, to'g'rilab bering deydi. Bitta imkoniyat bor, bu 1 oy ichida bo'lishi mumkin. Masalan, o'sha davrda keyingi 20-sanasigacha tahrirlash mumkin, to'g'rilab qo'yish mumkin. Lekin bu narsani keyin bilgan tadbirkorlar, odatda bu uchoti yo'q, buxgalteriyasida muammosi bor tadbirkorlarda bu narsa bo'ldi. 2 oy, 3 oy, ya'ni mana belgilangan muddat o'tib qolgandan keyin murojaat qilgan paytda soliq organi bu narsaga yechim bermadi. Soliqni o'sha qo'shimcha yoki o'sha sun'iy chiqishiga sabab bo'ldi. Orcha to'ladi. O'zingiz o'ylang, 100 ming so'mlik narsa 1 milliard bo'lib ketgandan keyin qancha soliq chiqadi undan? Juda katta foyda va qo'shilgan qiymat soliq chiqqanda ham 27-200 milliondan oshiqroq soliq chiqadi. Ikkinchi muammo nima bo'ldi? Demak, tadbirkorlik subyektlari kirim qilmasdan turib savdo chekini berib qo'yish holatlari bo'ldi. Ya'ni kirimi chiqimidan keyin amalga oshirgan holatlar bo'ldi. Uchinchi holat, demak, asosan aptekalarda bo'ldi. Uchinchi holat, ya'ni kirimdagi bor narsani takroran urib qo'yish holatlari bo'ldi. Masalan, deylik, trimol olib kirsa, shu trimolni butun bir oy davomida trimol sotgan. Faqat trimol sotgan. Faqat trimol 3000 dan ortiq dori nomlari, nomenklaturasi turib, faqat endi bu odatda hozir aytib o'tganimdek uchotini joyiga qo'ymagan. Mana bu sotuvchilari bitta klientni tezroq ketkazish maqsadida bir xil narsani uraveradi. Eski versiyadagi o'sha kassa apparatni ishlatadi. Alohida o'sha sotuv uchun mo'ljallangan dasturlarga o'tmagan ba'zi bir dori-darmon faoliyati bilan shug'ullanadigan aptekalarda ko'proq shu chek bilan bog'liq muammolar yuzaga keldi. Bu narsani to'g'rilash uchun eng avvalo o'sha tadbirkorlik subyekti o'zidagi buxgalteriyadagi har bitta tovarning kirim chiqimini nazoratga olishi, buxgalteriya uchetini to'g'ri tashkillashtirishi kerak. Mana faraz qiling, mana cheki bor, mana tadbirkorlarimiz ko'rib turibdi. Faraz qiling 100 ming, 200 mingta chek tahrirlash imkoniyati bormi? Bor. Chekni tahrirlash imkoniyati bor.
Buni tahrirlash xizmatini ko'rsatadigan kompaniyalar bor. Shuningdek, bizning kompaniya ham xuddi shu uslugani, xizmatni ko'rsatadi. Agarda kimda 100 mingta, 200 mingta soni miqdori jihatdan katta cheklar bo'lsa, bizga murojaat qilishsin. Biz uni tez muddatda o'zimiz tahrirlab beramiz. Qanaqa qilib tahrirlash mumkin uni 100 mingta chekdi? U bitta odam qilsa, oho, bir 6 oy, 7 oy ketsa kerak. Asosan eng katta muammo ham shunda. Misol uchun, sizda avtokameral yoki kameral umuman soliqni tahlili asosida sizga shu kamchilikni aytishdi. Bunga yechim, demak, cheklarni tahrirlasangiz joyiga tushadi. Demak, chekni tahrirlash uchun sizda vaqt juda ham kam bo'ladi. Masalan, u kamera tekshiruv bo'layotgan bo'lsa, demak 1 oydir, misol uchun. Talabnoma chiqqan bo'lsa, balki 5 kundir, balki 10 kundir. Shu muddat ichida siz uni tahrirlasangizgina o'sha muammongiz bartaraf bo'ladi. Lekin shu muddat ichida siz soliq to'lovchini o'zi yoki biznes egasini o'zini jamoasi bilan birga kunu tun tiklaganda ham unaqa katta miqdordagi chekni tahrirlay olmaydi. Bunga maxsus komanda kerak, to'g'rimi? Buning uchun maxsus komanda kerak. Bu narsani har kuni qilayotgan o'sha tahrirlash bo'yicha optimal yechimlarni qilgan komanda kerak bo'ladi. Misol uchun bizning komandada demak juda katta kolичестводagi xodimlar buni tahrirlash bilan shug'ullanadi va o'sha cheklarni misol uchun 100 mingta bo'lsa, bir haftaga qolmasdan tahrirlash imkoniyatimiz bo'lgan. Xo'p, cheklar bo'yicha muammolar tushunarli. Keyingisi bozor narxi bilan va hisob raqami yopish degan eng katta 2025 minuslar tadbirkorlarga noqulaylik keltirgan narsalardan. Bular haqida ham qisqacha aytsak, keyingi mavzuga o'tamiz. To'g'ri, buni qisqacha gapirib o'tib ketamiz. Soliq kodeksini yuqorida aytib o'tdim, 248-moddasida agar tovarlar bozor narxidan past narxlarda realizatsiya qilinganda, soliq organi tomonidan o'sha bozor qiymatidan kelib chiqqan holda tekshiriladi va qo'shimcha donatsiyalar, ya'ni qo'shimcha soliqlar hisoblashi mumkin. Bu holat bo'yicha ko'p hollarda tekshirishlar o'tkazildi va tekshirishlarda bu holatlarni yozib ketishgan. Lekin bitta tomoni bor, soliq kodeksining 63-moddasi bor, hurmatli tadbirkorlar. 63-moddada har bir soliq turini, Ahmadjon, soliq solish, soliq to'lovchisi, soliq solish obyekti, soliq bazasi, soliq stavkasi, qanday tartibda hisoblab chiqarish kerak soliqlarni, qachon to'lash kerak, qachon hisobotlarni topshirish kerak. Ya'ni bizni qisqacha tilda aytib o'tardik, biz o'qitganimiz soliq elementlari deb. Soliq elementlari bo'lish kerak-da, lekin ushbu moddada bu narsa nazarda tutilmagan. Shuning uchun demoqchi bo'lganim bu, agar xo'p, bozor narxidan past sotdi, qaysi holatdan kelib chiqqan holda qo'shimcha hisoblab berishi kerak soliq organi. Demoqchimanki, misol uchun 1 yil davomida 30 ta uy sotgan bo'lsa, qurilish firmasi misolda aytgan bo'lsak, eng qimmat narxini olib turib, undan kelib chiqib donatsiyalarni qiladimi? Qanday tartibda buni aniq mexanizm ishlab chiqilmagan. Shuning uchun, misol uchun bozor qiymatidan past narxlarda realizatsiya qilish holati bo'yicha soliq organi tomonidan donatsiyani qilgan holatlarda bizda case bo'ldi. Biz sud orqali bu narsani asossiz ekanligini isbotlab bera oldik. Demoqchi bo'lganim, soliq to'lovchining manfaatlariga bu holatda biz nima deydi? Soliq kodeksining o'sha 63-moddasidan kelib chiqqan holda isbotlab bera oldik. Chunki bir narsaga e'tibor beringlar, hurmatli tadbirkorlar, hurmatli soliq to'lovchilar, agarda transfer narxga tekshirilsangiz, buni soliq kodeksining 185-186-moddalarida tartibi bor. Qanday tartibda sizni hisoblab chiqadi? 5 ta tartibi bor. Transfer narxi, misol uchun, o'zaro aloqador shaxslar bilan oldi-berdi qiladigan bo'lsa, tovarlarni 5 xil usuldan kelib chiqqan holda hisob-kitob qiladi va qanday tartibda hisob-kitob qilishi ham ko'rsatilgan. Lekin soliq kodeksining 248-moddasida bu narsa ko'rsatilmagan. Buni ko'rsatilmagani soliq kodeksining 63-moddasi talablarini buzganda baholanadi. Shuning uchun sud tomonidan bevosita yutib chiqish ehtimoli katta. Ehtimolimiz katta. Mabodo bozor narxi bo'yicha kimdadir muammo bo'lsa, murojaat qilinglar, yordam beriladi. Va oxirgi risklarimizdan bittasi qolib ketdi, hisob raqami yopish bo'yicha. Bu noqulaylik keltirgan ekan. 2025-yilda top 10 talikka kiritilgan ekan statistika bo'yicha. Nima uchun hisob raqamni yopish ehtimollari tadbirkorlarga noqulayliklar keltirdi 2025da? Nima sababdan yopildi o'zi? Soliq qonunchiligiga asosan 4 xil usulda hisob raqamlarni yopishimiz mumkin, Ahmadjon. Bu birinchisi, soliq to'lovchi tomonidan soliq va moliyaviy hisobotlar taqdim etilmagan taqdirda, hisobotlarni topshirmagan birinchisi. Hisobotni topshirmagan taqdirda, o'sha uni bank hisob raqamlariga soliq organi tomonidan taqiq qo'yiladi. Bu birinchisi. Ikkinchisi, soliq to'lovchi aytaylik ko'rsatilgan manzilda mavjud emas. Bu holatda ham agar soliq organi borib o'rganganda uni ko'rsatilgan manzilda ekanligi tasdig'ini topmasa, o'sha mahalla fuqarolar yig'inidan spravka oladi. Ushbu spravka asosida uni hisob raqamiga taqiq solishi mumkin bo'ladi.
Va uchinchi sabablardan biri bu misol uchun korxonani faoliyatida tekshirish o'tkazilyapti. Tekshirish o'tkazilgan paytda misol uchun har xil soliq to'lovchilarimiz bor. Soliq organi haq bo'lsa ham hududga qo'ymasligi mumkin yoki bo'lmasam qanaqadir vajlarni keltirishi mumkin. Xullas tekshirish amaliyotiga to'sqinlik qilishi mumkin. Bu holatlarda ham o'sha soliq organi tomonidan soliq to'lovchining bank hisob raqamlari to'xtatib turiladi. 4-holat bu kameral soliq tekshiruvi o'tkaziladi va kameral soliq tekshiruvi natijasida talabnoma yuboriladi va talabnomaga soliq to'lovchi tomonidan asoslantiruvchi hujjatlar taqdim etilmasa yoki javob berilmagan taqdirda uni faoliyati belgilangan tartibda hisob raqami soliq organi tomonidan to'xtatib qo'yilishi mumkin. Hurmatli tadbirkorlar, 2025-yilda asosiy top 10 talikka kirgan tadbirkor uchun noqulaylik keltirgan soliq bo'yicha va yuridik masalalar bo'yicha, sud bo'yicha keltirib o'tirgan ro'yxatni har bittasi bo'yicha detalni o'tdik. Endi plyus tomonlarga o'tadigan bo'lsak, tadbirkorlar uchun 2025-yil qanaqa yengilliklarga boy bo'ldi degan mavzuga ketamiz. Demak, bizda top 5 ta bor. Birinchisi imtiyozlar. Demak, imtiyozlarni biz sizga hozir batafsil mana shu где-то bir o'zingiz pauza qilib ko'rib olasiz. Mana bu hamma ro'yxatni chiqarib qo'yamiz. Shu ro'yxat orqali birma-bir juda ham katta imtiyozlar berilgan. Hatto tikuv, tekstil kompaniyalar uchun berilgan bor. Har xil turdagi juda zo'r imkoniyatlar beradigan soliq imtiyozlari chiqqan. Buni hozir mana bu ekranda ko'rishingiz mumkin. Hammamizga ma'lum, tadbirkorlar kuni bor. Har yili juda ham chiroyli hozir an'anaga kirdi. Muhtaram prezidentimiz o'zlarining tashabbuslari bilan tadbirkorlar qo'llab-quvvatlash, ularning motivatsiyasini oshirish bilan bog'liq bo'lgan juda ham zo'r nimaga kirib oldi. Har yili bo'lyapti bu narsa. Bu yildagi 20-avgustda tadbirkorlar uchun qanaqa yengilliklar bo'ldi? Shu haqida qisqacha to'xtalib o'tsak. 20-avgust 2025-yilda muhtaram prezidentimiz tomonidan tadbirkorlar bilan uchrashuvda eng asosiy imkoniyatlaridan biri, tadbirkorlarga, soliq to'lovchilarga berilayotgan imkoniyatlardan biri bu 1-noyabrga qadar barcha soliq tekshiruvlari to'xtatildi. Haqiqatan Ya'ni moratoriy, albatta moratoriy e'lon qilindi va ularda barcha kamchiliklari nolga tenglashtirildi. Bu narsa tadbirkorlik subyektlariga, soliq to'lovchilariga juda katta imkoniyat berdi va o'zini faoliyatini qonuniylashtirish uchun, qaytadan qonuniylashtirish uchun imkoniyat eshigini ochib berdi. Hozir endi 1-noyabrdan keyin nima kutilyapti? Hozir 1-noyabr bo'lganiga mana 2 oy bo'ldi. Endi mana 1-noyabrdan keyin yana eski tizim yo'lga qo'yildi. Yana o'sha misol uchun soliq nazorat tadbirlari amalga oshirilyapti. Ya'ni o'sha belgilangan moratoriy ichida, ya'ni prezidentimiz tomonidan berilgan imkoniyat davri ichida kimlardir o'zini misol uchun mavjud kamchiliklarni bartaraf qilib oldi. Kimlardir misol uchun bu narsaga shunchaki yuzaki qarab qoldi va hozirgi holatda ularning faoliyatida bari belgilangan tartibda nazorat tadbirlari o'tkaziladi. Tushunarli. Keyingisi Plus tomonidan mana bu reytinglar baholash tizimi bor, xabaringlar bor. Shu reytingni baholash tizimidagi yengilliklar tadbirkorlar uchun qanaqalar bor? Ahmadjon, bilasizmi, bu barqarorlik reytingi nima deydi? Ko'plab rivojlangan davlatlarda ham bor, shu qatori bizda ham joriy qilindi. Mana hozir misol uchun barqarorlik reytingi 3 ta A toifada bo'ladigan bo'lsa, ya'ni 90 dan yuqori bo'ladigan bo'lsa, ushbu toifadagi soliq to'lovchilarimizga bir qancha imkoniyatlar mavjud. Ya'ni ularda birinchi asosiysi nima? Ularda faoliyatida soliq tekshiruvlari o'tkazilmaydi. Agarda hurmatli tadbirkorlar, sizlar ham misol uchun barqarorlik reytinglaringiz 3 ta A toifaga olib chiqib oladigan bo'lsanglar, sizlarning faoliyatingizda bilingki, hech qanaqa misol uchun soliq tekshiruvlari o'tkazilmaydi. Xuddi shuningdek, agarda sizlarda misol uchun qo'shilgan qiymat solig'i bo'yicha ortiqcha to'lovlar yuzaga keladigan bo'lsa, ularni qaytarib olish tartibi 1 kun muddat ichida amalga oshiriladi. Ya'ni 1 kun muddat ichida misol uchun o'sha qo'shilgan qiymat solig'idagi mavjud ortiqcha to'lovini qaytarib olish imkoniyati mavjud. Agar 3 ta A toifada bo'ladigan bo'lsa, shuningdek, hukumatimizda ko'plab misol uchun imtiyozli kreditlar bo'ladimi yoki bo'lmasa imkoniyatlar bo'ladimi? Birinchi navbatda ushbu 3 ta A toifadagi soliq to'lovchilariga tatbiq qilinadi va beriladi. Tushunarli, zo'r. Demak, yana bitta katta topga kirgan nimalarni aytyapti, yengilliklar plus tadbirkorlar uchun 10 milliarddan oshmagan bo'lsa, buni tugatish tartiblari ham yengillashtirildi. Shu haqida gapirib bersangiz. 10 milliard yillik oboroти 10 milliard so'mgacha bo'lgan. Yillikmi yo ochilgandan boshlabmi? Oxirgi 3 yil davomida 10 milliard so'mgacha bo'lgan oborotga ega bo'lgan tadbirkorlik subyektlari 2 xil tartibda yakuniy tugatish uchun imkoniyat yaratildi. Masalan, birinchisi, demak 10 milliardgacha bo'lgan holatda soliq maslahati tashkilotlari va auditorlik tashkilotlari orqali ularni xulosa berish yo'li orqali ham yakuniy tugatish imkoniyati qo'yildi.
ikkinchi imkoniyat bu juda ham zo'r imkoniyat bo'ldi. Ya'ni o'sha 3 yil davomida 10 milliardgacha bo'lgan korxonalar, ma'lum bir kriteriyalar bor. Agar o'sha kriteriyalarga amal qilgan taqdirda soliq maslahat tashkilotlari va audit tashkilotlaridan tashqari o'zlari ham ariza berish orqali ixtiyoriy tugatish imkoniyatiga ega bo'ldi. Faqat bu yerda ma'lum bir kriteriyalar bor, shartlar bor. Demak, birinchisi hisobotlar o'z vaqtida topshirilgan bo'lishi, soliq qarzdorligi mavjud bo'lmasligi, debitor kreditorligidan qarzdorlik bo'lmasligi va to'rtinchisi soliq organlarining bazasida shubhali holatdagi ko'rsatkichda bo'lmasligi kerak. Risk analizi past bo'lishi kerak. Risk Xuddi shunday reytingda ega bo'lish kerak. Zo'r bo'pti. Agar sizga endi hurmatli tadbirkor oxirgi 3 yilda 10 milliard bo'lgan bo'lsa va vaqtida hisobotlaringizni, otchetlaringizni vaqtida jo'natgan bo'lsangiz, risk analizni to'g'ri yuritgan bo'lsangiz, to'g'ri buxgalterga bergan bo'lsangiz, demak sizda o'z hali hech qanaqa soliq ham tekshirmaydi sizni. Hatto soliq maslahatchilar auditorlarga pul to'lash shart emas. Demak, u ixtiyoriy o'zingiz ham tugatib qo'ysangiz bo'lar ekan. Bu zo'r imkoniyat haqiqatan ham, bu katta plyuslardan bittasi. Ahmadjon, yana bitta zo'r imkoniyat bor. Savdoni rivojlantirish kompaniyasi tashkil qilingan. Bu aynan eksport qiluvchilarni rag'batlantirish maqsadida. Ya'ni kim qaysi tadbirkor eksport faoliyati bilan shug'ullanayotgan bo'lsa va eksportga doir ba'zi bir xarajatlar bor, o'sha xarajatlarni qonuniy asoslantirib borsa va tegishli tartibda arizani taqdim qilsa, savdoni rivojlantirish kompaniyasi orqali bu xarajatlarni davlat o'zi qoplab beryapti. Uning ichida, demak, misol uchun tadbirkorlik subyekti hozir buxgalteriya xizmatlari xarajati misol uchun soliqqa tortilmasligi haqida yangilik bo'lishi haqida gaplashdik-ku. Xuddi shu holatda ham buxgalteriyasini MSFOga o'tkazib berish xarajatini ham misol uchun qoplab beradi. Demak, hozir MSFOga o'tkazadigan xarajatlarni davlat byudjetidan qoplattirib olsa bo'ladi. Zo'r narsa bu, chunki agar MSFOga o'tdingizmi, demak, sizni уже buxgalteriyangiz, moliyaviy hisobingiz уже keyingi o'ringa o'tdi, biznesingiz keyingi o'ringa o'tdi, nimasini beradi, reytingini. Yaxshi, zo'r. Demak, qisqacha katta plyuslar gaplashdik. Bundan tashqari bizda tushunchamiz bor. 2026-yildan boshlab yakka tartibli tadbirkor va o'zini band qilish tadbirkorlik subyektlari uchun ham imtiyozlarimiz chiqdi. Ya'ni o'zini o'zi band qilish bilan shug'ullanadigan jismoniy shaxslar 100 milliongacha bo'lgan lьготный summasi bekor bo'lib ketyapti. O'sha birinchi so'midan boshlab turib 1% soliqqa tortiladi. Yakka tartibli tadbirkorlarning xuddi shunaqa 2026-yil 1-yanvardan boshlab 4% o'rniga 1% qilib stavka belgilandi. Demak, qisqacha bu plyus minuslarni kelishib oldik, tushunib oldik. Agar savollaringiz bo'lsa, kommentariyalarda yozing, biz javob beramiz. Ekspertlar kengashi shu YouTube platformasida qo'yamiz bu narsalarni. Bemalol kommentariyalarga savollaringizni yozing, biz maksimalni sizga professional javoblar berishga tayyormiz. Hurmatli tadbirkorlar, 2026-yil mana kelyapti. Xudo xolasa 2026-yilda sizlarga faqat baxt, omad, soliqlarsiz, jarimalarsiz yillar o'tishini xohlaymiz. Albatta, buxgalteriyangizni tizimlashtiring. Professional, juda ideal buxgalter yo'q. Bitta kishiga bog'lanib qolmang va tizimlarga ishoning. Tizim bor joyda, demak, o'sish bo'ladi. Biz sizlarga faqat yaxshilarni tilab qolamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.